texnologiyasini dasturlash tili deb ko'proq adashtirishadi. Python 3-chi versiyasiga asinxron bibliotekani kan yozgan odamlarman. Hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Muhammad Yusuf. EPAM Systems'da junior software engineerman. Rahmat katta hammaga. Bugün sizler bilan birgalikda bir yıldan beri tashkil topishga harakat qilib kelinayotgan loyiha to'g'risida batafsil gaplashib o'tishga harakat qilamiz. Loyiha o'zi nimadan iboratligi to'g'risida gapiradigan bo'lsam, albatta bir yil oldin o'zimiz .NET texnologiyasi bilan shug'ullanishni boshlaganimizda o'zimizda o'zbekcha kontent masalasida ozgina muammolar yuzaga kelishni boshladi va u paytda biz o'zimiz tilni yaxshiroq bilganimiz uchun muammolarga barham topdik, lekin bizga hozirgacha ko'plab savollar kelib turadi. Shu texnologiyani qanaqa qilib o'rgansam bo'ladi, tilni yaxshi bilmayman yoki bo'lmasam juda qiynalyapman degan shu kabi savollar tug'ilib turadi. Albatta, bu narsalarni oldini olish maqsadida va o'zimizda O'zbekistonda ham shu .NET texnologiyasini keng yoyish maqsadida .NET community'sini O'zbekistonda yaratish arafasida turibmiz va hozir bunga ham qo'l urib qo'ydik. İltimos, o'sha mikrofoningizni o'chirib qo'yishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Xo'p, demak, davom etamiz. Xullas, shu .NET texnologiyasi bo'yicha O'zbekistonda shu community'ni rivojlantirish arafasidamiz. Birinchi navbatda .NET texnologiyasi o'zi nimaligi to'g'risida batafsilroq gapirib o'tsak va undan keyin chatimizga tashrif buyurgan mehmonlar bor va shu .NET o'z texnologiyasini rivojlantirishga o'z hissasini qo'shib kelayotgan mentorlarimiz yoki bo'lmasam bu loyiha asoschilari bilan birgalikda suhbatni davom ettiramiz. Demak, Muhammad Karim aka, menga nimani berib yuboring? Share screenga. Hozir. Organizator beri, nima xon nomer? Hop. Demak, hozir qisqa vaqt mobaynida shu .NET texnologiyasi bilan tanishib chiqishga harakat qilamiz va undan keyin shu ustozlarimiz bilan suhbatni davom ettirishga harakat qilamiz. Ekranim ko'rinyaptimi? Ekraningga ham qarab turasiz. Ko'rinyapti. Demak, birinchi navbatda .NET o'zi nima? Shu haqida ham batafsilroq gaplashadigan bo'lsak, .NET bu tekin holatda cross platformada ishlash uchun yaratilgan open source holatdagi texnologiya hisoblanadi. Xo'p. Demak, birinchi navbatda .NET nimaligi to'g'risida gaplashib o'tsak, xo'p, bu .NET dan foydalangan holatda biz bugungi kunda istalgan ko'rinishdagi dasturlarni yaratishga qodir bo'lamiz. Ya'ni desktop dasturlardan tortib artificial intelligence, machine learning yoki bo'lmasam mobile development yoki bo'lmasam web development, barcha ko'rinishdagi texnologiyalarga o'zimiz xohlagan dasturlarni yaratish imkoniyatimiz bo'ladi va bunda biz misol uchun qaysidir dasturlash tili yoki bo'lmasa qaysidir texnologiya yaratilinsa, ba'zida muhit tanlash mumkin, operatsion tizim tanlash mumkin, lekin .NET texnologiyasidan foydalanganimizda bizda muhit muammo bo'lmaydi. Ya'ni cross platforma deyilganda Linux, macOS yoki bo'lmasam Windows ko'rinishidagi operatsion tizimlarda bizda bemalol o'zimiz xohlagan dasturlarni yaratish imkoniyatimiz bo'ladi. Xo'p, demak, birinchi navbatda ko'pchilik .NET texnologiyasini dasturlash tili deb ko'proq adashtirishadi. .NET texnologiyasi bu dasturlash tili emas, bu bitta texnologiya. Microsoft kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan texnologiya hisoblanib, bu o'zida ko'plab dasturlash tillarida kod yozish imkoniyatini yaratgan.
Ya'ni o'zi texnologiya, framework nimaligi to'g'risida batafsil gaplashadigan bo'lsak, u texnologiya yoki framework ma'lum bir dasturlash tili bilan o'sha dasturlash tiliga kerakli bo'ladigan kutubxonalarni birlashtirgan muhit hisoblanadi. .NET texnologiyasi ham shu vazifani bajaradi va unda bir nechta dasturlash tillari mavjud. Ulardan birinchisi C#. Ya'ni hozirgi kunda o'sha Tube ratingida ham 5-o'rinda o'rin egallab kelayotgan va juda ham hozirgi kunda rivojlanib borayotgan dasturlash tillaridan biri hisoblanadi va C# dasturlash tilini agarda bu yerda ko'pchilik .NET texnologiyasi bilan shug'ullanib ko'rgan bo'lsa, juda yaxshi tushunadi. Ya'ni bu C# dasturlash tili obyektga yo'naltirilgan dasturlash tili hisoblanib, C dasturlash oilasiga mansub til hisoblanadi. Va savollar bo'lishi mumkin, faqatgina C# dasturlash tilida kod yozsak bo'ladimi? Yo'q, faqatgina C# emas, F# yoki bo'lmasam Visual Basic dasturlash tillarida ham bu imkoniyatlarni amalga oshirsa bo'ladi. Xo'p, demak, bundan ko'rinib turibdiki, .NET texnologiyasi bitta muhit, uning ichida bir nechta dasturlash tillari kod yozish imkoniyati yaratilgan. Xo'p, mendan hozir. Hozirgi kunda .NET texnologiyasida qurilgan veb-saytlar 100 mingdan oshdi. Ya'ni o'sha .NET texnologiyasini ko'pchilik bilishi mumkin, ko'pchilik tushungan bo'lishi mumkin. Bu narsa hozirgi kunda o'sha veb-saytlar yaratish bo'yicha PHP dan keyinroq veb-saytlar yaratish bo'yicha PHP dasturlash tilidan keyinroq, chunki PHP bu birinchi chiqqan, ya'ni veb texnologiyasi bo'yicha birinchi chiqqan dasturlash tillaridan biri hisoblanadi. Shuning uchun .NET texnologiyasida asosan yuqori ko'rinishdagi, yuqori qiymatli veb dasturlar yaratishga mo'ljallangan hisoblanadi. Odatda kichkina yoki bo'lmasam qanaqadir nima desam bo'ladi, landing page bo'ladimi yoki bo'lmasam biron bir korxonani sayti bo'ladimi, kichikroq korxona bo'ladigan bo'lsa, bunaqa holatlarda kichikroq dasturlash tili yoki bo'lmasam texnologiyadan foydalanish maslahat beriladi. Lekin agarda siz yaratadigan dastur ko'lami ozgina kattaroq bo'ladigan bo'lsa, odatda ASP.NET web frameworkidan ko'proq foydalanadi. Ya'ni bu ASP.NET frameworki .NET texnologiyasida ishlovchi web dasturlar yaratish uchun mo'ljallangan texnologiya hisoblanadi. Hozirgi kunda aytib o'tib ketgandek, juda ko'plab veb-saytlar ASP.NET frameworkida yaratilgan hisoblanib, bunda hozirgi kunda Raygun, GoDaddy va Tencent kabi kompaniyalar samaradorlik yoki bo'lmasa yuqori moslashuvchanlikni oshirish uchun .NET texnologiyasini tanlashgan. Xo'p. Demak, davom etadigan bo'lsak, albatta bu bekorga aytilmadi, biz yolg'iz emasmiz degan so'z. Ya'ni hozirgi kunda aytib o'tib ketganimdek, .NET texnologiyasi open source project sifatida rivojlangani uchun buni communities ham open source holatda ko'plab insonlarni o'ziga jalb qilishga ulgurgan. Albatta, buni bu yerdagi statistikada ko'rishimiz mumkin. Ya'ni .NET is open source degan ma'no ketyapti. Ya'ni bu .NET ochiq kodli. Ya'ni biz istalgan buni bunga berilayotgan contributionlarni o'zimiz kuzatib borishimiz mumkin. Qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti yoki bo'lmasam agarda o'zimiz qanaqadir texnologiya rivojiga o'z hissamizni qo'shish niyatida bo'lsak, o'zimiz ham contributor sifatida communityga qo'shilib, bunga ham yordam berish imkoniyatiga egamiz. Bu yerda men 2018-gacha bo'lgan statistikani topdim. Shu rasm sifatida dedik-ku, buni joyladim. O'sha 2018-yilgacha bo'lgan o'sha nimada yil mobaynida community'da o'sish ko'rinishi bu yerda ko'rishlar mumkin. Qanaqa ko'rinishda o'sgan. Va hozirgi kunda bu yerda noto'g'ri ketib qopti. 100 mingga yaqin contributionlar 3700 dan ortiq bo'lgan Microsoft kompaniyasini tashqaridagi kompaniyalarning ichidagi dasturchilar hisoblanadi bular. Microsoft o'zini ichida ham yuzlab, minglab insonlar bu narsa ustida bosh qotirishadi hozirgi kunda. Contribute qilishib, o'sha kerakli texnologiyani rivojlantirishga harakat qilib kelishmoqda. Xo'p.
Demek hazır kunda aytib o'tib ketdim. 100 mingga yaqin contributionlar bu texnologiyani rivoji uchun qilib kelinmoqda va bu yerda bir Samsung tomonidan keltirib o'tilgan Samsung kompaniyasi tomonidan keltirib o'tilgan bir fikr to'g'risida ham sizlarni e'tiboringizni qaratishlarni so'rab qo'ygan bo'lardim. Samsung is embracing .NET because it's completely open source project. Samsung .NET texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Sababi u open source hisoblanadi. Ya'ni open source degani istalgan odam bundan foydalana oladi. Ya'ni tekin holatda bizga shu dasturchilar uchun foydalanishga keng ochib qo'yilgan. Albatta dasturlashda asosi faqatgina pul topish yoki bo'lmasam qanaqadir manfaat ko'rishdan iborat emas. Odamlarni qanaqadir mushkulini yengil qilish ham bu dasturchilarni bir nima desam bo'ladi? Hobbisi hisoblanadi desam adashmagan bo'laman. Xo'p, demak, bu yerda .NET ekosistemasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda .NET ekosistemasi o'sha nimalardan tashkil topgan, ular to'g'risida batafsil rasm ko'rinishda ma'lumot kelgan. Bu yerda .NET Foundation ko'rinyapti va bu yerda bir nechta texnologiyalar: Linux, Windows, macOS yoki bo'lmasam bu yerda aytib o'tib ketdim. Istalgan ko'rinishdagi platformaga dastur yozish imkoniyatimiz bor. Xohlasangiz mobile development bo'ladimi? Xohlasangiz native mobile dasturlar yarating. Ya'ni faqatgina Androidga, faqatgina iOS tizimasiga yoki bo'lmasam faqatgina ikkalasiga ham yaratish imkoniyatimiz bor. Cross platforma bo'lgani uchun. Bu muhit tanlamaydi .NET texnologiyasi. Xo'p, hozirgi kunda .NET texnologiyasini faqatgina Microsoft kompaniyasi emas, bundan keyingi turadigan kuchli kompaniyalar, xususan Google, yoki bo'lmasam JetBrains, yoki bo'lmasam Samsung, Unity jamoasi, yoki bo'lmasam Red Hat jamoasi, bularni barchasi .NET texnologiyasini rivojlanish uchun hozirgi kunda kerak bo'lsa Microsoftdan ko'proq o'z hissasini qo'shib kelishga harakat qilyapti. Boshidagi slaydda e'tibor bergan bo'lsangiz 3700 ga yaqin 3700 dan ortiq bo'lgan contributorlar bu texnologiyani ustida kunutun izlanib harakat qilib kelishmoqda. Xo'p. Demak, aytib o'tib ketganimdek, .NET texnologiyasi open source platforma hisoblanadi. Demak, ko'rib turganingizdek, .NET texnologiyasidan foydalangan holatda, .NET frameworkdan foydalangan holatda biz istalgan ko'rinishdagi dasturlarni yaratishga qodir ekanmiz. Biz ham shu imkoniyatlarni xalqqa, vatanimizga yoyish maqsadida, insonlarga foyda keltirish maqsadida o'zimizni community'imizni O'zbekistonda rivojlantirish arafasidamiz hozirgi kunda va bu bo'yicha o'sha 1 yildan beri o'sha 15 dan ortiq mentorlarimiz bilan, ustozlarimiz bilan birgalikda maslahatlarni olgan holatda, ular bilan birgalikda maqolalar tarzida faoliyatimizni olib boryotgandik. Ko'pchilik balki bu haqida eshitmagan bo'lishi ham mumkin. Agarda brauzeringizni ochib .NET.uz deb yozadigan bo'lsangizlar, hozir ekranda ko'rsataman. .NET.uz deb yozadigan bo'lsangizlar, bu yerda bizni kichkinagina hozirgi birinchi holatda saytga hali ko'proq e'tibor berganimiz yo'q. Kichkina holatda turibdi. Agarda bu yerda ko'p ma'lumot ko'rmayotgan bo'lsangiz, asosiy ma'lumot bu qo'llanma bo'limida. Hozircha biz faqatgina qo'llanma qilishga ulgurdik. Hali kontentlar ham to'liq bo'lmadi. Sababi o'zingizlar ham bilsanglar kerak, bitta mavzuni yaxshi inson tushunadigan darajada yozish kerak bo'lsa, bir kunlab ham vaqt ketib qolishi mumkin. Lekin mentorlarimiz, ustozlarimizga rahmat aytamiz. Kunutun bu narsani ustida harakat qilib, o'sha maqolalarda yozib, foyda keltirish maqsadida. Albatta, bundan biron-bir maqsad yo'q. Tekin bemalol kirib foydalanish imkoniyatlari mavjud. Shuni ustida ishlab kelishmoqda. Bu yerda hozirgi kunda o'sha C# .NET texnologiyasi bo'yicha biz aynan nimaga C# dasturlashtirishni tanladik? Chunki C# dasturlashtirish obyektga yo'naltirilgan dasturlashtirish hisoblanadi. Bu ko'plab hozirgi kunda rivojlanib borayotgan muammolarga yechim topish uchun qulay dasturlash tili hisoblanadi. O'shuning uchun .NET texnologiyasini yoritib borish maqsadida biz C# dasturlash tilini tanladik bu yerda. Bu yerda kirib, o'zingizlar yoqtirgan yoki bo'lmasam qiynalgan mavzular yuzasidan kerakli bilimlarni olib borishlar mumkin.
Biz o'yladik ki albatta bu bilimlarda o'zi yetarli emas, ya'ni faqatgina maqola bilan cheklanish bu bo'lmaydi. Shuning uchun chunki faqatgina maqolani o'zida butun boshli mavzuni to'liq gapirib yoki bo'lmasa to'liq tushuntirish ozgina muammoli holat bo'lishi mumkin. Sababi misol uchun o'zimiz yozayotgan paytimizda ham ba'zi bir fikrlarimizni bayon qila olmagan bo'lishimiz mumkin. Mavjud sheva masalasi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa bir narsani yaxshiroq tushuntirish uchun boshqa bir mimika, har xil usullardan foydalanish imkoniyati bor. Bularni ham inobatga olgan holatda mahorat darslarini tashkil qilishga harakat qilyapmiz hozirgi kunda. Endi master class deb beradi. Hozir bu haqda ham batafsil hozir ustozlarimiz, mentorlarimiz sizlarga tushuntirishga harakat qiladi. Mahorat darslari qanaqa bo'ladi, qanday qilib olib boramiz. Shunaqa ko'rinishda keyin bu texnologiya bo'yicha yana intensiv darslar ham qilish niyatidamiz. Endi hozir meni gapim cho'zilib ketib qoldi. Suhbatni qiziqarliroq davom ettirish uchun shu sohani ustasi bo'lgan, ko'p yillardan beri shu dasturlash sohasida o'z faoliyatini olib borayotgan ustozimiz va shu texnologiyani asoschisi hisoblangan Muhammad Karmakiga so'zni beraman va ular ham o'zini sizlarga aytmoqchi bo'lgan bir qancha fikrlari bor. Tushunchalarini biz bilan ulashsa Muhammad Karim aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Ovozim yaxshi boryaptimi? Zo'r kelyapti. Xonnamir. Bu onaning ismi Xonnamir Abduhoshimov. Biz eng katta, ya'ni Robotics Lab'ni nima deydi? Masofaviy o'quvchilaridan eng zo'r, eng kuchli shogirdlaridan xullas nima deydi? Mana hozir natijaga ham erishdi. Mana shu nimalar orqali, maslahatlar orqali yoki boshqa narsa orqali. Rahmat, lekin Xonnamir prezentatsiyani zo'r taqlabsan. Anaqa standartga tushibdi DDSga. Xullas bizlarga bizning community'mizdagilar biladi, anaqada Telegram'da bilishadi, juda quvnoqmiz haliga. Qizg'onish yo'q. Keyin haliga cha yashirish, seriozni turib olish yo'q, qanaqadir. Borlar bilan gaplashsa ham ochiqlik bor. Va polni prigol, prigol, prigol. To'g'rimi Xonnamir? Yoramizga community'mizda ko'plab mentorlarimiz bor. Mentorlarimiz bor-da, dokumentatsiya yozishadi, hech og'rishmaydi. Mana shu borlarga bilim bersam degan shunaqa borlar. Endi oramizda sal qanaqadir netoroq, sal kam gapiroq haliga ya deb sal o'zini tortadigan borlar yo'q. Biz unaqalar qo'shmaymiz sizga. Chunki men juda ko'p kuzataman O'zbekistonda shu o'rgatishni istamaydigan programmistlar juda ham ko'p. O'zi lekin bilimi kuchli bo'ladi ancha. Lekin o'rgatmaydi-da. Biz endi 400 nimamizni shiori shu o'rgatish orqali o'rganish degan bir shiorimiz bor. Shu orqali xudo xolasa qadam bosdik, mana xudoyam ishimizni sekin to'g'rilagandik. Qanaqadir biz uni reklama ham qilganimiz yo'q. Endi mana bugun sal bolalarga tanitish maqsadida nimadir qildik. Lekin shu kungacha bo'lsa ham 14 ming 15 mingta tashrif buyuruvchilar bo'lgan saytga. Juda ko'p anaqa bo'lgan. Nima deydi? Rezultatlar bo'lgan, o'qishgan. Eng qizig'i shundaki, .net o'zi ana Xonnamir biladi. Xonnamir o'zi ham ko'p dokumentatsiya yozgan. Umuman nima deydi? Badiy anaqa yo'q. To'g'rimi Xonnamir? Badiy yondashilgan joyi yo'q. Hammasi dehqonchasiga. Masalan, Suhrob aytaylik, Suhrob Qaytmurod. Bu ma'mur dehqonchasi yozadi. Bir tushunarli tarzda yozadi-da. Kerakli reaksiyalar, animatsiyalar beradi. Endi biz ustozimiz bor bitta. Ustozimiz, ustozlarim juda ham ko'p. Bir ustozlarim qatorida biladigan bir do'stim bor, to'g'risi. Endi shu Sohibjon Orziqulov degan bitta do'stimiz bor. Shu bola bir aytardi-da, maslahat berardi. Video tutorial ko'radi ko'p o'quvchilarda. Video tutorial ko'radi-da, yo dedi, bundan ko'ra dedi, dokumentatsiya dedi. Dokumentatsiya dedi. Dokumentatsiya desa, deydi, endi o'qishda endi maqsad, kitob o'qib o'rganish. Kitob o'qib o'rganing desangiz, o'zbekcha bir o'qiydigan kitob yo'q. Keyin videolar qilamiz desa, yo, video robot qilib qo'yarkan odamdi. Robot qilib qo'yadi degan odamdi, ana Asaxiyda yozgan Nuriddin akam, Qamariddin Faytov. Bu bo'lmaydi deyilgan. Endi dokumentatsiya o'qib, orqasidan davavkasiga o'qisa bo'ladi, ko'rsa bo'ladi video deyishadi-da. Shunaqa qilsa bo'ladi. Endi masalan, shu narsani yozib ko'rdik, bolalar ham o'qib, yaxshi ishlayapti. Agar sal netoroq chiqqan joylarni aytsa, nima maslahat berishyapti, mana shu narsani o'zgartirsa zo'r bo'ladi desa, o'rnida kirib, mana edit on GitHub degan past tarafida, o'ng tarafida tepada nimasi bor. Joy bor. GitHub orqali o'zgartirib qo'yish imkoniyatimizga ega. Hozircha shunaqa imkoniyat qo'shganmiz.
GitHub'da bir de team açganız. Team'de bir 10 tane bir mentor var hazırçalı. Gitbook'da özden, şu site'de özden koş etken malaram var. Asosan GitHub'dan yazışı yaptı. Neydi bana Nadir Bek, Abdullah Kadif, Şahru Akeler, Abdülazizler, Honda Mirozi, Sukrop, bana Cansur Bey. Jüdayım ki o barla yazışken de. Şimdi mesela çeriz GitHub yazışı yaptı. Hala ki benim innet dedi yok. Xullas, bir kelinglar birinchi platforma bilan tanishtirishdan oldin men o'zimni tanishtiray. Ismim Muhammad Karam. O'zi mana uchi men ko'p aralashmaganman bunga. Bunga ko'p aralashmaganman-da sal endi bir qiziqish bor edi. Nima deydi? 11 marta intervyudan yiqildim. Va orada borlar bilishadi. 11 marta job intervyulardan yiqildimda kira olmadim. Olmadimda qanaqadir meni dunyoim to'g'ri kelmagan ko'piga. Chunki men o'rganish orqali o'rganishdi, keyin boshqa narsa meni xarakterim boshqacha bo'lganda, lekin endi bizning shogirdlar, bizning do'stlar, bir-biriga yurgan insonlarimiz qanaqadir mana shu community'mizda borlar, har xil natijalarga erishyapti sekin-sekin. Bu yerda endi ancha davruga ketgan borlar ham bor, akalarim bor, ukalarim bor. Ular ham bir gapirishadi. Undan keyin birinchi platforma bilan tanishtirsam, orada Python bo'yicha ham nimadirlar so'rashyapti. Python bo'yicha deb Anvar aka bilan gaplashdik Sariq deb bilan. Bu ham mana shu Gitbook'da dokumentatsiya yozgan ekan. Nima? python.sariq.uzni ko'rmi shunaqa. Xullas, biz ham shu aka bilan maslahatlashdik. Yaqinda Mohir dev degan kanal chiqdi, bilasizlar. Mohir devga ham qo'yamiz, xudo xolasa. Mohir devga ham chiqadi .NET UX community'sidan. Polni tutoriallar chiqadi hammasi, tutoriallar chiqadi. Xudo xolasa tutoriallarni o'ylayapmiz endi onlayn darslar sifatida o'tishga. Lekin nimada asosan bepul master klasslar qilmoqchimiz. Masalan, bir dars Firebase bilan ishlash .NET bo'yicha, yana yoki bir dars bitta CRUD amallarni bajarish, databaza yo'llash, bir dars deployment amalga oshirish, bir dars Telegram bot yozish, hammasi xudo xolasa hali optimal tarzda amalga oshiriladi. Masalan, oldin Telegram botlarni ham bir o'xshatib Windows ichida ran qilib qo'yib qanaqadir deployment joyiga kelganda borlar to'xtab qolishadi. Shu joylarni ham ko'rsatish maqsadimiz. Keyin C# o'zi bilasizlar, client side yozsa bo'ladi, faqat server side emas. Ya'ni front end ham qilsa bo'ladi, JavaScript siz bilasizlar. JavaScript siz C# o'zi ham, ya'ni HTML CSS obyezatelni bor. Mana shu narsa bilan qilsa ham bo'ladi. Blazor degan framework bor, UI framework. Mana shu bilan sekin-sekin olib kirmoqchimiz hammasini, ya'ni .NET ichidagi o'rgatilmagan O'zbekistonda hamma texnologiyani olib kirib, batafsil chiroyli qilib tushuntirib, olib bormoqchimiz bu narsani. Menga organizatsiyani bersang, bir platformani nimasini, shajarasini tushuntirib bersam, mayli, xondan. Bo'ldi, bo'ldi, shunda. Hop, men demonstratsiya qilaman-da. Demonstratsiya bersang, bermading. Berdim, berdim. Berding. Mhm. Hozir Chrome'ni ochaylik. Bizni docs.net.uz, ya'ni .net.uzni bilasizlar, anaqasini kirganda hali biz e'tibor bermadik dashboardga polni. Dashboardga xudo xolasa bundan keyin endi mana bugundan e'tibor qaratamiz. Ya'ni bu nimasi front endimiz hozir Vue.js yozilgan. Yozgan insonlar ham bor orada. Bularni support qilgan hamma teamlarni, teamlarga rahmat aytaman. Yordam bergan jamoalar ko'p. Hozir ularga ham keyin so'z beramiz. Birinchi ko'rsatib olaylik, ma'lum. Xo'p, boshlash. Boshlasak mana bu yer masalan asosan C# .NET degan bo'limimiz asosiy tayyor. Tayyor xudo xolasa, sizlarga kerakli qismi tayyor. Sizlar o'zi yurib bo'lganlardan keyin oxirini to'ldirib qo'yamiz yana. C++ ham qo'shmoqchimiz. C++ ham mutlaqo o'zbekcha, keyin bir dehqonchasiga qilib tushuntiradigan tarzda qilib dokumentatsiya yozmoqchimiz. C++.com'dan olib albatta. Sizlarda ko'nglingizda qa bo'lishiga xudo xolasa harakat qilamiz. Keyin loyihalar bo'limida, xudo xolasa qo'shmoqchimiz. Loyihalar bo'limiga tayyor projektlar, tayyor zo'r projektlarni masalan borlar ko'rib, yuklab kodlar bilan proyektiv tavsif, nimalardan foydalanilgan, shu narsalarni bemalol ko'rsak bo'ladi. Xo'p, .NET'ga xush kelibsiz degan mavzuda oldin .NET olib kelgan. Xo'p. Kimga gapiryapman? Rahmat. Sovutuvchisiz. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat.
C# dasturchi degan bo'limimizdan oldin .NET Uzbekistan degan bo'limni tashqariga olib chiqib qo'yganmiz. Tashqariga olib chiqib qo'yganmizda bundan maqsad nima deydi? Birinchi dasturchiga dasturlash nimaligini o'rgatish, ya'ni tafakkurni biz dasturlashga integratsiya qildik. Tafakkurni dasturlashga integratsiya qildik. Hamma sohada tafakkurni gapirishadi, no dasturlashga emas, narsani olib kirish harakat qildik-da. Ya'ni o'sha oldin u haqida tushunish, masalan, katta idealar bor, bilasizlar, PyCharm bor, no JetBrains ham ideyasi, keyin Visual Studio bor, yoki yana katta video montajlar ishlatadigan Premiere Pro bor, ha, bilasizlar. Mana narsalarni ishga tushirgan paytda buni masalan kompyuterda resursini yeb qo'yadi-da. Resursini yeb qo'yadi. Yeb qo'ygan paytda, masalan, aytaylik, biz shoshilamiz. Ya'ni kompyuterim bunaqa bo'lyapti, ko'tarmayapti deb kompyuterni urib, keyboardlarni urishni boshlaymiz-da. Mana shu paytda shu haqida ozroq bir yozgan joyimiz bor. O'zingizlar o'qib chiqsanglar yaxshi bo'lardi. Shunaqa qilib yozganmiz. Nima deydi? Haliga maqsad shuki, urma, ayb senda. Ayb kompyuterda emas. Bir o'qisanglar qiziqarlilar bo'ladi, o'zingizlarga maslahat, o'qisanglar bo'ladi. Bu C#.net mana. C#.net bo'limimizda xudo xolasa bir chekadan keltirilgan hamma bo'lim, bir chekadan keltirilganda ichiga kirib bemalol o'rgansanglar bo'ladi. Hamma joyini. Aytaylik, .netga xush kelibsiz. Birinchi, .net nima? .netdan foydalanish. Xo'p, .netdan foydalanasizlar. Ya'ni nima deydi? Qanaqa qilib ustunlikka qilish mumkin? SDKni qanaqa qilib ustunlikka qilish mumkin? SDK runtime nima o'zi? .net core nima? .net framework, .net 5 nima? .netdan foydalanadigan tillar. Xullas, Xondamir prezentatsiyada ko'rsatgan barcha narsalarni biz bu yerda ko'rsatishga harakat qildik hozir. Qanaqa qilib o'rnatiladi va birinchi Visual Studio sizdan bemalol .netda application yozsa bo'ladi bemalol. Visual Studio aytganimdek, ko'p borlarga aytaman bu narsani, shunchaki bizga haligi o'rtada turib beradigan o'rtakash, bu dallol tuyuladi. Dallolga o'xshagan narsa. Hozir nima desam bo'ladi? Yozasizda bemalol bloknotda bo'lsa ham. Bloknotda bo'lsa ham kod yoziladi-da, yozgan paytda uni masalan nima qilsa bo'ladi? Nima deydi? Visual Studio'dan bemalol run qilib, ishlatib, terminal orqali ishga tushirib, bemalol ko'rsa bo'ladigan holat keltirganmiz. Bemalol. Qanaqa holatda error beradi, qanaqa holatda bermaydi, mana shu holatlarni ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni .netga o'tib kelibsiz degan bo'lim bu batafsil .netga kirish bo'yicha mana bu tarafda, o'n tarafda bo'limlar haqida ham batafsil ko'rsatilgan. Keyin mana .netga o'tib kelibsiz degandan keyin .net nimaligini bilganimizdan keyin mana sekin C# ga kirsak bo'lar ekanda, basic qismimiz bor ekan. Basic qismda polni 3ta bo'limimiz bor. Ya'ni starter, essential, professional. Boshlanishi, o'rtasi professional. Men ko'p o'quv markazlarida bilamizda starter o'tiladi. Asosan essential da qismni yarmigacha. Masalan, aytaylik sikllar, funksiyalar, yana nima? Massiv, shu class bo'ldi. Mana shu bilan o'zi kurs tugadigan bo'ladi-da. Aslida unaqa emas. Aslida masalan C# degandan keyin basicini bir to'liqligicha tugatish kerak. To'liqligicha. Aytaylik starter bo'limimiz o'zi shu narsalarni o'zining ichiga oladi. Masalan, mana C# Java bilan solishtirishi, C# tarixi, o'rnatish, xullas environment, continue break operatorlari qanaqa. Masalan, mana break operatorini ko'rsatsam, Sobirjon O'zkirbek yozgan ekan. Xullas assalomu alaykum, mana ko'rib o'qisanglar bo'ladi, hammasi bir dehqoncha, mana Tyson rasmlaridan foydalangan, bir tushunarli bo'lishi uchun-da bir ikki mavzusi. Shu narsalardan foydalangan. Menimcha bir qiyinlik qilmaydi sizlarga. Mana basicda starterdan chiqsanglar essential bo'lim bor. Funksiya, out ref, masalan out ref degan narsani men bilmadim. Ko'p o'quv markazlarida bu narsa yo'q. To'g'rimi? Bu bo'yicha ma'lumot ham kamroq o'zbekcha. Out ref nimaligini standart o'quvchi .netga kirgan bola bilmaydi. Basic biladigan bola. Massiv, ko'p o'lchamli massiv, xullas mana CMD argumentlari, ya'ni polni .net degan modulga o'xshagan kichkina qismni yaratish qanaqa bo'ladi o'z aslida. Shu narsalar haqida ma'lumot, varuslik, override, overload, xullas hammasi haqida ma'lumot yozganmiz. Try catchlar haqida, yana boshqasi haqida. Mana professionalga o'tsanglar, bir pastda ko'p joyda yo'q o'zbekcha ma'lumot bu haqida desam ham bo'ladi. Bemalol. Bu haqida mana to'plamlarga kirsanglar, to'plamlar haqida hamma to'plam ko'rsatilgan polni. To'plam nima deb?
Kirsiyle bana batafsil yazılıyor. Hammasi, kanak, nima u, nimadan foydalanish kerak, nima jarayon, xullas tagidagi ma'noni tushuntira olishgan mentorlarimizni bemalol ko'rsanglar bo'ladi. To'plamlar bo'limda tupl, ya'ni delegatlar mana streamlar bilan ishlash, direktoriyalar, mana hozir multithread bilan parallel dasturlash qo'shyapmiz. Xohlasa, keyin mana asinxron dasturlash ham qo'shyapmiz. Bu narsalar ham qo'shilib, sizlar bu yergacha kelgunlargacha bolalar yozib chiroyli qilib qo'yadi. Xohlasa yozamiz hammamiz. Bundan keyin mana basic tugatgandan keyin o'sha hamma ishga kirmoqchi bo'lganda job intervyuga topshirganda, ya'ni ishga topshirganda intervyu so'raladigan bo'lim, LinkedIn bo'lim asosiy bo'lim. LinkedIn bo'yicha ham ma'lumot internetda ko'rganman, bitta videolar bor. Lekin shu haqida batafsil sizlarga ma'lumot berishga nima qildik? Nima deydi? Harakat qildik-da. LinkedIn ichidagi, ya'ni LinkedIn texnologiyasi o'zining ichiga olgan extension metodlarni hammasini yozishga va ular qanaqa vazifani bajarishligini bir tushuntirishga harakat qildik-da. Kirib bemalol o'qisanglar bo'ladi LinkedIn haqida. Bu ham bir oson deb ayta olaman, o'qisanglar. Undan keyin mana PostgreSQL ma'lumotlar bazasi bilan ishlash ham qo'shmoqchimiz. Va bundan keyin nima deydi? .NET bilan ma'lumotlar bazasi ishlanadi, keyin deployment qismlari, web yana boshqa qismlar. Baza kerak bo'ladi. Xullas bazani kiritdik. Xudo xolasa buni ham o'qib mana qilsanglar bo'ladi. Entity framework bu, ORM nimaligini bilasizlar. Prosta sizlarga yuzaki ma'lumot berib ketaman, prosta kirish bo'lganligi uchun. ORM nimaligini bilasizlar? Mana ORMni yozdik xudo xolasa, yozyapmiz hozir ham. .NET dasturchi deganda mana qurollar to'plami, arxitektura, design pattern, solidlar mana masalan. Bu yerda masalan clean code bu haqida ma'lumotlar ko'rsatilgan o'zbekchalar. Qon nomeri o'zi yozyapti adashmasam bu yerda. GitHub haqida mana yozilyapti hozir. Muhim terminlar degan bo'limimiz bor. Ya'ni framework nima, server, localhost, TCP, IP, port, no, общий deployment nima masalan, hosting nima, nima deydi? Domain nima? Shu haqida chiroyli ma'lumotlar yozishga harakat qilyapmiz. Postman shu dasturlardan foydalanish, ya'ni servislar bilan ishlaganda postman kerak bo'ladi bilasizlar. CLI API'dan foydalanish, ya'ni servislar, TDD, TFC, testlar bo'lmaydi. Mana undan keyin polni biz nimamiz tugadi-da, basicimiz tugadi-da. Ya'ni nima deydi? Kirish qismimiz tugadi-da. Kirishgandan keyin endi qanaqadir sohaga yo'naltirish bor, bilasizlar. Kimdir desktop dasturchi bo'lish deydi, kimdir mobile dasturchi bo'lish deydi, kimdir yana web dasturchi bo'lish deydi, kimdir machine learning bo'yicha ishlaydi-da. Shu haqida masalan alohida-alohida bo'limni ochdik. Aytaylik, desktop dasturchi yo'nalishiga kirgan insonlar desktop dasturlashga mana 4 ta framework haqida ma'lumot keltirilgan bo'ldi. 4 ta framework. Bilasizlar, desktop ishlatiladigan WPF, Windows Phone bor, UEP bor, Xamarin bor. Mana mana shu joyda bemalol dokumentatsiyalar o'qisanglar bo'ladi, yozilyapti. Mana WPF ga kirish, label komponentlari, WPF oynasi tushuntirib, mana bizga C# nomer adin degan jamoamiz bor bilasizda. Masalan bizga yozib beryapti ekan, ya'ni WPF qismini ularga topshirgan ekanmiz yozishdi. Undan keyin mana desktop dasturchilikdan keyin xolasizlar web dasturlash. Web dasturlashdan o'zim yozib boshlayotdim. Web API ga kirish nimaligini boshlash. Mana bu yerda nimadirlar qilib yozishga harakat qildik. Web API nima deb tushuntirib. Web yo'nalishimiz bor. Undan keyin mobile yo'nalishi bor. Ya'ni Xamarin Android, Xamarin iOS, Xamarin Forms yana hokazolar. Machine learning, Telegram bot mana IoT ni ham qo'shyapmiz. Telegram botda mana masalan Polni deploymentigacha Telegram bot dokumentatsiyasi yozilgan, noldan xon nomer o'zi yozgan. Keyin kutubxonalar va hokazolar. Aytmoqchi bo'lganim, sizlarga kerakli bo'lgan hamma narsa xudo xolasa bu yerda bor. Bugundan boshlab xudo xolasa master klasslar, bitta dars o'zida nimadirni o'rgatib olish, qaysidir tayyor narsani o'rgatib olishga harakat qilamiz. Darslar ham tashkillashtirishga harakat qilamiz xudo xolasa. Bemalol kirib, zapros qoldirib, gruppada aloqa qilsanglar o'zimizga darslar uyushtirsak ham bo'ladi bemalol. Xo'p, endi masalan, savol javoblarga o'tadigan bo'lsak, Xonnamir, birinchi .NET sizga yordam bergan, birinchi mana Zarif akamga so'z beraylik, maylimi? Zarif akam, shu bilasizlar, Robotics Lab degan bir kompaniya bor, nimada, Toshkentda, kelsanglar bir o'zimiz mehmon qilamiz, kirsanglar. O'sha Robotics Lab degan kompaniyani direktori bo'ladi. Zarif aka, shu yerdamisiz yoki chiqib ketdingizmi? Vallahi gapingiz bormi? Savol javoblar, o'qish yangiliklar bo'yicha Zarif akam chiqib ketdi. Yo, Zarif Qodirov mana shu yerda. Ha, Zarif akam menimcha ishlayapti shekilli. Kelinglar bo'lmasam
Ha, qaraylar, bo'lmasam, bizga hozircha rezerv kelguncha-da, polni nima bo'yicha, coding bo'yicha bir savol javoblab turamiz. Nima savol bo'lsa, xo'p, .net uzdi, aloqasiga yordam bergan, frontendiga yordam bergan, men bizbatimga, bizba jamoasiga juda katta rahmat aytaman. Hozir shu yerda, ularni ham taklif qilaman-da so'zga. Muhammad Yusuf Abdurahimov Geçeyin söz veremez. Yaramge. Hazır sahipçi arzı kulüp ki söz veremem. Biz o insan hakkında tanıştır versem. Sahipçi arzı kulüp. Biraz da aldım bu insan bile. Ben sohbet kıyam mı? Hani seyla kere. Bu insan Linux operasyon tizimi ki ikinci volüp DopX'den ki operasyon tizimi ki distribution yazgıyam. Linux ki. Ve öz, en asas üstündeki Özbekistan'da GitHub'da yani nima bor? Order by qilsa bo'ladi, bilasizlar. Xullas, mana shunda mana birinchi o'rin turadigan bizi 21 yoshli full stack senior dasturchimiz bor. O'zbeklar bilan ishlamaydi, faqat biz bilan ishlaydi. O'zbeklar bilan ishlamaydi, polish yet bilan ishlaydi. Kelinglar shu insonga bir anaqa beradigan bo'lsak, masalan endi men promote berdim, o'zi chiqib ketib qolgan bo'lsa, yomon xafa bo'laman, lekin bormi? Sof yerdamisiz? Ne iş yerde? Ben kafiriz, ne olsun, ben baskın çekilerde. Evet, hamile salam. Namım mı? Ne demek biri taş bir yerdem? Bugün .net uz konferansı diyoruz mu? Uzbek, давайте bunu demek Uzbek WWDC diyoruz. Demek .net konferansı ya. Demek bugün taşırıp, bunu taklif kılıştım. Надеюсь, бүгінгі конференция жүде яқшы ба қызықарлы тарзы отады үмітті ма. Демәк, қамат жарым, авалам арсыз кәмкәтті рахмат тәкіліп бігеніз үшін. Демәк, бошасәк, нема хақыды кәпірайыз сәйт ілі, мен шансы хақыды кәпір орым. Savol nimaga men tanishtirdim. Qanaqa savolinglar bor? Qanaqa xudo xolasa biz bilan bu yoqda yordam beriladi, beradi. Sohibga, sohib o'z yordam beradi xudo xolasa. Istagan savolinglar berishingiz mumkin. Любой savolga, savolga javob bor albatta. Bilaman sohibdi. Xolasa operatsion tizim ichidan xavfsizligidan bo'ladimi yoki program language qurilishidan bo'ladimi? Yoki o'sha Linuxni qanaqa ichidan yadrolari, kerneli qanaqa ishlaydi, operatsion tizim, xullas xullas nima deydilar? Masalan, JavaScriptni oxirgi qanaqa texnologiyalari bor, nimalar eng zo'rlari, xullas hammasi so'rasanglar bo'ladi. Sog' hozir sizga savollar berishadi, bir qator javob bersangiz. Birinchi hozir o'zingiz haqingizni bir tanishtirsangiz, sog' qanaqani nima deysiz o'zingizni bir nima deb ataysiz? Bir tanishtiring. Nima bu hissiyot menga xos emas ku-ya, mayli. O'zim nima deydi, masalan, internetda, masalan, ikkita личность bor menda. Получается, internetdagi личность, то есть, o'zim ya'ni как бы informatsiya deymizmi? Va haqiqiy hayotdagi личность. Internetda o'zim generator laqab ostida Gina Ferolo ikkinchi ismim anaqasi faoliyat yuritaman. Bu ikkinchi ism yani, olib yurishimdan maqsad bu chisto как privacy, ya'ni shaxsiyat. Hayotda esa Sohibron Rizqulovman. Toshkentda yashaydigan bir oddiygina bola. Demak, yo'qing. Qanaqa yashirib shaxsiy o'zim saytim bor, o'z normalni deb yuradim. Xinux haqida ma'lumot bera olasizmi? Nima haqida? Sayt haqida. Demonstratsiya ko'rinib turibdi. Xinux. Demak, Xinux 2021 yilda yaratilgan tek jamiyat, to есть community hisoblanadi, Linuxga qaratilgan. Hozirgi solishtirib qaraganda boshqa komitetlarga nisbatan bizning komitetimiz eng faol hisoblanadi. Men buni faxrlanib, g'ururlanib ayta olaman, chunki Linux masalan Linux community'ni olganda, kirib qarasangiz, birinchidan Linux community'lar bizda, mana o'zbeklar to'rim, birinchidan nofaol, ya'ni masalan aytaylik, bir haftada deymizmi yoki 3-4 kunda bir xabar yoki yangiliklar bo'ladi. Bizga esa shu har kuni, даже har soat bilsam bo'ladi, qanaqadir savol bo'ladimi yoki nima bo'lishidan qat'iy nazar, bolalarimiz bir-birini qo'llab-quvvatlashga harakat qilishadi, shu ko'tarishga. Va bizaning community ham xuddi shu .net singari dokumentatsiya yozish, har xil masalan aytaylik, o'zimizning ommamizga
haqiqiy informatsiyalarni o'zbekcha tarzda taqdim etishga harakat qilamiz va bizning Xerox yaratilishida yana bir maqsadimiz masalan aytaylik, bilamizki har xil Linux distributorlarimiz bor, to'g'rimi? Masalan aytaylik, ularning eng katta turkum deymiz, to'g'rimi? Turkumlarimizdan birimiz Debian bor. Keyin Spyware, Shroud, Ketura, Slackwave deymizmi? Demak, bizning maqsadimiz esa O'zbekistonda ham Linuxni targ'ibot qilish, ya'ni keng ko'lamda masalan yoyish buni xuddi .NET singari va O'zbekistonga Arch Linuxni keng ko'lamda olib kirish. Masalan, aytaylik, bilamizki, masalan, O'zbekistonda nechta, mana o'zim shaxsan ko'rgan bo'lsam, Linux ishlatuvchi, ya'ni foydalanuvchilar hammasi deyarli либо Debian, либо Ubuntu yoki qanaqadir masalan Debian turkumiga mansub qanaqadir Linux distributor ishlatishadi, to'g'rimi? Вот. Marisa o'zim shaxsan Arch Linux ishlataman va shu Arch Linux oilasidan kelib chiqqan holda hammani shu chorlayman shu Arch Linux ishlatishga. Linuxda deyarli barchamiz hammamiz shu Arch Linux targ'ibot qilamiz va Arch Linux ishlatamiz va Arch Linux ustida o'zimiz Linux distributorlarimizni quramiz. Va shu maromda rivojlantirib olib boramiz. Demak, informatsiyalar kerak bo'lsa, kirishinglar mumkin. Bizning GitHub organizatsiyalarimiz bor. İştirak ettiğin bahsedeş çıkardan yerde. Keyin GitHub organizasyon nima qilsanglar bo'ladi yerda. Mesela tirik bizden operasyon sistemi ikkita o'sha yozganimizni distributorimizni. Demak, o'shani o'zingiz xohlaganingizcha o'zgartirish kiritib, ana qilib. Mesela tirik o'z hisoblar qo'shishingiz mumkin. Demak, mesela yana community bor Telegramda, qo'shilinglar, xohlasanglar. O'sha yerda yana savollaringizga anaqa bo'lsa javob beramiz, harakat qilamiz. Men o'zim shaxsan bo'lmasam da, yana boshqa professional shu darajada shug'ullanadigan boshqa bolalarimiz ham bor. Ular ham javob berish harakat qilishadi o'zidan bo'sh vaqtida. Yana sayt hali to'liq emas. Sayt hali ham hamda yozilmoqda. O'zimni shaxsan qo'lim tegmayapti-ku bu narsaga. Sentyabrdan keyin agar xudo xolasa Koreyaga yetsam, bu narsa bilan keyin o'zim o'tirib shaxsan shug'ullanaman. Hozircha shu. Rahmat, rahmat. Sohib, gap yo'q. Endi sizni bir gapga chechan bir shogirdingiz bor edi. Shulardan bir bu bittikda savollar kelib qopti. Maslahat bering deja. U bola ustiga shu narsaga. Endi shu bolaga bir so'z bersak. Sohib, rahmat. Chiqib ketmay turing. Savollar qolishi mumkin. Bo'ldi. Sohib, rahmat. Endi davraga deydimi, Muhammad Yusuf Abdurahim chaqirsam, Muhammad Yusuf mana shu generatorni eng kuchli shogirdi bo'ladi. Hozir EPAM'da JavaScript bo'yicha kuchli dasturchi bo'lib ishlayapti. Xudo xolasa bu yilda istagan savolinglar bo'lsa, berishinglar mumkin. Hozirda iBlogs niki bilan YouTube'da anaqasi bor, nima deydi, kanali bor, mashhurroq. iBlogs desanglar, o'zi faqat shu bola haqida ma'lumotlar chiqadi. Educator platformasi asoschisi, CodeFlow platformasi asoschisi, yana Teachbook, Casebook, kitob magazinlari, Muhammad Yusuf. Eng kuchli dizayner ham ukam, full stack bo'ladi. Hamma narsani olib ketaveradigan bola. Biz qachonlardir birlik ishlaganmiz, hozir ham birlik ishlaymiz. Bu bilan birga bo'lsak, tog'ni ham talqon qorardik. Hozir o'zi ham bir gapirib beradi. Muhammad Yusuf, sal lekin kasarroq, tobiyroq, pastroq gapirish mumkin. Bir gapiring endi. Nima maslahatlar bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. .NET UZ komentisi bilan birinchi live streamni ko'rishib turganimdan xursandman dedi. Live streamimiz, Zoom meeting deylik. Hammaga assalomu alaykum. Men ismim Muhammad Yusuf. EPAM Systems'da junior software engineer'man. И o'sha aytganlaridek, Sohibqiron Orziqulov shogirdlari va shu bilan birga Muhammad Karim To'xtaboyev shogirdlariman. Educator.uz loyihasini 2020-yilda boshlaganmiz. Umuman olganda, mana shu mana o'zim haqimdagi ma'lumot. Va shu to'g'risi bir narsani aytmoqchiman. O'zbekistondagi eng yaxshi ketayotgan komunitilardan biri shu .NET UZ ko'rganimda doim ilhomlanaman, chunki bizga 2018-2017dan beri nima bilan harakat qilganmiz? Sohibqiron Orziqulov bilan harakat qilganmiz. O'zbekistonda o'zbek culture based dokumentatsiya yozish yoki bo'lmasa mana bir-biriga yordam beradigan community qurishga harakat bo'lgan va bu narsa 2020-yilgacha juda ham o'zining o'rnini topishi qiyin bo'lgan.
Keyin shu Muhammad Karim To'xtatboyev bilan nima bo'ldi? Ofshi keyin o'sha 2021-yilda, 2020-yildadi. Shu .NET Tools community'si, keyin Xenux community'si yaxshi shakllangan. O'zbekistonni culture'da ham bir-biriga contribute qilsa bo'lishini ko'rsata oladigan, bir-biriga yordam bersa bo'lishini ko'rsata oladigan community bo'lganda, to'g'risi doim o'zim xursand bo'laman, chunki bu narsa boshida bizga orzu bo'lgan 2018-da, 2019-lida zo'r haliga bir-biriga yordam beradigan community O'zbekistonda juda tanqis bo'lgan. Bu narsani to'g'risi bilsanglar kerak, sohibaga ko'p aytardilar. Shu sizdan bir so'rashyapti ekan, hali endi dasturlashga qiziq boshlamoqchi bo'lganlar bor ekan, shularga bitta maslahat berasizmi? Qanaqa nima qilish kerak? Qaysi tilda o'rganish kerak? Qayerga ishga topshirish kerak? Va chet tillarga ham bir urg'u berib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, umuman olganda dasturlashga qiziqishdan oldin umumiy IT olamida o'zini topib olgan yaxshi. Chunki kimdir yaxshi dasturchi emas, yaxshi dizayner bo'lib qolishi mumkin. Kimdir yaxshi project manager bo'lishi mumkin-da. Faqat bizda O'zbekistonda buni tan olish juda ham qiyin protsess. Masalan, kimdir zo'r tam project manager-da, lekin o'zini dasturchi ko'rgisi keladi. Lekin yaxshi project manager. Shu IT-ga kirishdan oldin shu sohalarni yaxshi o'rganib, bir sohani tanlab, mana shu sohaga harakat qilish kerak. Ikkinchi mani hayotimdagi eng katta qilgan xatoim bu juda ham ko'p dasturlash tillariga kirib chiqish. Masalan, to'g'ri xato ham emasam bu narsa. Misol uchun JavaScript engineer bo'lib ishlayman. Endi undan oldin Python da faoliyat qilganman. Yo bo'lmasam boshqa PHP da kod yozganman kerak bo'lsa. Da ishda kerak bo'lyapti, misol uchun experiencing with PHP desa da bor experience deb ishlab ketaveraman, lekin bir narsa, agar kuchli dasturchi bo'lmoqchi bo'lsa bir sohada, o'sha sohani o'zini tanlab, masalan, JavaScriptmi, shu именно JavaScript yo'nalishida yaxshi bir darajaga erishib olmaguncha, даже JavaScriptda ham backend, frontend tanlab olib, frontendda ham даже frameworkni tanlab olish kerak, Reactmi, Vuemi, yo Angularmi, tanlab olib bir joyga yetmaguncha to'liq harakat qilishni maslahat beraman. Chunki agar frontend bugun boshlab, ertaga backendga o'tib, endinga yana mobilniy razrabotkaga, hatto JavaScript o'zi ichida o'tsa ham umri vaqti o'tib ketadi. Har bitta bizani sarflayotgan vaqtimiz bu vaqtda bu narsa qaytar bo'lmaydi. O'shanga maslahatim bitta narsa tanlasin. U xoh PHP bo'lsin, xoh .NET bo'lsin, xoh C++ bo'lsin, u yaxshi dasturchi bo'lmoqchi bo'lsa, o'zini oldiga o'sha career map degan narsa bor. O'sha karyerasida kim bo'lmoqchi? Misol uchun .NET engineer, backend razrabochik. Backend razrabochik nimalarni bilish kerak? Xuddi shu narsalarni to'liq yo'ldan chalg'amasdan, xamarin yoki o'yin yozaman, yo bo'lmasam o'yin grafika bilan ishlayman, video qilaman, boshqa narsa qilaman, chalg'amasdan faqat shu backendni ko'rib ketsa maqsadiga tezroq yetishadi. Mana shu mani nimam. O'zimni hayotda olgan nimam to'g'risi, chunki juda ko'p narsaga hech qachon ulgurmaysiz. Lekin juda ko'p narsa qilishingiz mumkin. Oz har narsadan qilgandan bitta narsani ko'p qilgan yaxshi deb o'ylayman-da. O'sha именно backend tanladim, backend o'rgansin. Именно backendda misol uchun backendchiman deb turib PHP o'rganib, ertaga Pythonga o'tib ketmasin-da. Oxirgacha olib borib, keyin boshqa narsaga o'chga o'ylanish kerak. To'g'ri. Rahmat katta Muhammad Yusuf. Endi menimcha ikkita savol kelibdi. Menimcha .NET'ga yaqinroq savol ekan. Keyin shularga savol javob bersam, lekin dars jarayonlar haqida bir zarf ekan, aniq qilib beradi. Katta rahmat Muhammad Yusuf. Kontaktlaringiz. Rahmat kattakon. Sizga tashab qo'yaman. Savollar bo'lsa yozishadi. EPAM'ga qanaqa bir aniq qilsa bo'ladi, harakat qilsa bo'ladi. Kelinglar, mana shu narsani men aytib o'taman. Agar IPAM'ga topshirmoqchi bo'lishsa, mana o'zimda referral tokenlar bor. Ya'ni anywhere.ipam.com degan sayt bor. Mana shu yerda sizga to'g'ri keladigan job bo'ladigan bo'lsa,
tezroq shortlisted bo'lishni xohlasangiz, ya'ni men tomonimdan rekomendatsiya olishni xohlasangiz, men sizga link beraman va mana shu link orqali rekomendatsiya orqali kompaniyaga qo'shilsangiz bo'ladi. Lekin ozgina buni nimalari bor? Bu rekomendatsion linkni berishda talablari bor. Talabi shunda siz lead kodda o'sha medium problemlarni solve qila olgan bo'lishingiz kerak. O'z yo'nalishingizda o'sha optis bo'lsa, men referral bera olardim. Mana shu masalada. Gap yo'q, gap yo'q. Da. Gap yo'q. Ya'ni o'sha imini nimaga talabga javob bera oladiganlar insonlar uchun ozgina şey kompaniyaga kirishga yordam berish imkonimiz mavjud. Imini .net us community'da va даже boshqalarda ham bor bu narsa. Rahmat katta Muhammad Yusuf. Avvaldan jigarimiz bundan keyin ham jigar bo'lib qolamiz. Ha, akam bo'lasiz dedi. Bo'ldi-ku. Xo'p. Xo'p, aloqa eshitishadi bolalar. Vaalaykum assalom, Faxriddin o'qishni xushnazarov yozdi. Windows 11, 10, 11dagi applicationlar .net'da ham qilinadimi? Qaysi tilda yoziladi deyapti. Masalan, 10, 11 lar, 8, 7 ni gapirmayman, 10, 11 lar uje bular UWB applicationlarda, ya'ni universal Windows platformaning applicationlari Microsoftdan skechat qilinadigan, Microsoft Store'dan skechat qilinadigan applicationlar. Bular hammasi Microsoftni .net platformasini anaqasi bor. Desktop framework bor, WPF, Xamarin, Windows Phone, UWP sanadi. Mana shu joyda UWP anaqasida, ya'ni Universal Windows Platform frameworkida yoziladi bu narsalar hammasi. Ya'ni Windows UI'da ichida bemalol. Ikkinchi savol, C++ nega C# dan ko'ra tezroq ishlaydi degan narsaga bitta gap aytaman, yetadi. Chunki C++ C# dan nima deydi? C# C++ yaratilgan va bu degani hech qachon yaratgan nima deydi, yaratilgan yaratgandan kuchli bo'la olmaydi. Mash fakt boshqa narsani ayta olmayman. Keyingi narsani skip qilib tashlab o'tib ketamiz. O'zimdan ketib qolaman. O'zimiz olib boramiz darslarda. Hozir darslar haqida Zarif aka o'quv markazi haqida gapiradi bemalol. Xo'p. Keyingi Spinet MVC haqida to'liq ma'lumot bersangiz. Kelemas narsa haqida bu Spinet mana ASP.NET bu .NET'ni backend frameworki, C#ni backend frameworkida MVC bu design pattern bu. Shunchaki full saytni shunchaki ko'tarish bu. Qanaqadir web API emas yoki servis yozib yurmaysiz-da, saytni ko'tarish. Ya'ni bu bitta MVC haqida anaqa bor o'zi, dokumentatsiya yozilgan .NET o'zi. Bu haqida batafsil gruppada borlardan so'rasangiz bo'ladi. Texnitski hozir yuzdan tashqaridan bir savol javob qilsa yaxshi bo'lardi. Texnitski xudo xolosa gruppaga yozsangiz o'zi mentorlar ham ko'p o'tirib ketdi. Bemalol javob berishadi bu narsaga. Olasiz, bolalar anaqa bo'lsa, lichkaga javob yozib yuborsanglar ham bo'laveradi mashg'ulaga. Nodirbek, Abdulazizda o'tirgan bo'lsanglar, qon namir o'zing yozsang ham bo'laveradi. Qon namirni ham aytdim, qon namir EPAM'da ishlaydi .NET bo'yicha hozir. Buni ham kontakti bor, bilasizlar, kanalda, gruppada bor. Bemalol savol javob qilib, bolalar bilan chiqishib, o'rganib, bizgilar hech qachon anaqa bilimni qizg'onishmaydi. Anaqadir ish qilayotgan bo'lsa ham o'rgat deyaverasiz. Agar o'rgatishmasa menga aloqa qilsanglar, men sizlarga to'g'rilab beraman buni. Bizda umuman qizg'onish yo'q. Best platni xudo xolasa hamma master klasslar. Keyin darslarga keladigan bo'lsak, ular haqida sal boshqacharoq gapiraman. Endi ustozim Zarif Qodirovni taklif qilaman. Aytdim, Robotics Lab kompaniyasi direktori. Ya'ni bu yerga kelishimizda hammamizga sababchi bo'lgan insonlardan biri. Zarif aka, bir shu yerda bo'lsangiz, bir gapira olasizmi? Assalomu alaykum. Hurmatli ishtirokchilar, avvalambor .net sayti juda ajoyib chiqqan. Mashallah tomonidan juda yaxshi bir tashkiliy ishlar bo'lgan. Bu yerda ko'rib chiqqanimizni juda mazza qildik. Mana hozir ko'pchilik mana shu dastur sohasiga kirmoqchi bo'ladi. Ko'pincha daromad ko'p beriladi deb o'ylaydi. Va bu to'g'ri fikr, lekin mana shu daromad ko'p berilarkanda mana shu sohaga o'zini bilmasdan, misol uchun, yoki mana shu sohaga ko'proq o'ziga urug' qaratib mana shu sohaga intilayotganlar ko'p, lekin ular shu sohaga kirishdan oldin shu sohada o'zi dasturchi bo'lib keta oladimi yo'qmi degan savolni oldin o'rtaga qo'yib, mana shu bo'yicha o'zini qanaqadir yo'lini tanlab olish kerak bo'ladi. Bu asosan shu algoritm jihatdan, shu miyasi mana shu dasturchi bo'lishga
qatib bormi, qobiliyati bormi, shu narsani oldin fikrlash kerak. Undan keyin bir oy, ikki oy davomida mana shu dastur sohasiga bir urinib ko'rish kerak. Agar mana shu soha o'zi uchun ekanligini bilsagina mana shu sohaga kirib ketish kerak. Lekin ko'pchilik hozir yoshlarimiz mana shu dasturlash sohasiga juda ham ko'p oylik maosh berayotgan deb mana shu sohaga juda ham ko'pchilik keladi. Bizani hozir kompaniyamiz tarkibida ta'lim markazimiz ham bor. Shu ta'lim markazimizda mana shu test asosida saralab olamiz. Bu test o'zi mana shu dasturlashga layoqati bormi yo'qmi shunga qarab turib belgilab beradi mana shu bolalarni. Ya'ni yosh qiziquvchi bolalarimizni oldin shu dasturlashga o'z layoqati bor yo'qligini tekshiruvchi Yaponiya metodi bo'yicha tuzilgan dastur mavjud. O'sha dastur aniqlab beradi va undan keyin bir oylik o'qish bo'ladi. O'qish jarayonida biz o'sha dasturlashga loyiq yo'qolmasligini ikkinchi barobar, ikkinchi marta yana sinovdan o'tkazib olgan bo'lamiz. O'shandan keyin uje biz shu bolalarni, kuchli bolalarni tayyorlab mana shu yirik o'sha kompaniyalarga, ya'ni O'zbekistondagi kompaniyalarga emas, o'sha jahon rinkidagi kompaniyalarga ishga o'sha kirishini ta'minlab yoki mana shu kompaniyada juda ham yuqori maoshga ega bo'lib, mana shu bizani kompaniyamiz o'zini ham ko'tarishi va salohiyati bilan boshqa joylarda mana shu yirik faqat daromad yoki pul uchun emas, misol uchun yaxshilik uchun ham mana shu O'zbekistonda qanaqadir IT bo'yicha bo'shliqlarini to'ldirish maqsadida mana misol uchun .net.uz mana shu O'zbekistondagi bir IT yo'nalishidagi bir qanaqadir bo'shliq edi. Mana shu mana hozir shogirdlarni to'ldirganim uchun mana shu juda ham xursandmiz. Mana shu yerda mana hozir undan tashqari yana juda ham ko'p yigitlar mana shu O'zbekistondagi IT yo'nalishlarini to'ldirib, mana shu ancha kuchli salohiyatga ega bo'lgan dasturchilar yetishib chiqyapti. Bundan juda ham xursand bo'lish kerak. Biz mana hozirgi kunda kelib, asosan zamonaviy o'sha dasturlashtirilari hamma qaysida dasturlashtirilar chiqsa agar avtomatik ravishda misol uchun o'rganib ketishga уже o'rganib qolgan. Ya'ni bu degani misol uchun C++ o'rgandi, undan keyin Python ikki zo'r ekan deb Pythonga mana hozir Muhammad Yusufni eshitdik. Xuddi zinadan zinaga sakraganday sakramasdan bitta yo'nalishni mahkam ushlab o'shani kuchli o'rganib bo'lgandan keyin o'sha sohani o'zi mutaxassis bo'lgandan keyin o'sha sohani o'zi unga bemalol non top bera oladi. Bu degani ancha misol uchun 2000-3000 dollargacha kasbga ega bo'ladi. Men o'zim ham mana shu talabalik davrimda o'zim mana shu IT yo'nalishi bo'yicha ishlagan paytimda mana hozir asosan dasturiy ta'minotni biz texnikalar uchun yaratamiz. Texnikalar uchun. Mana hozir endi O'zbekistonda mana shu narsa juda ham rivojlanib ketyapti. Oldin biz mana shu chet el uchun shu ishlarni qilgan bo'lsak, mana hozir O'zbekistonda ham mana juda ham ko'p sanoat korxonalari Xitoydan ishlab chiqarish korxonalari kelyapti-da, mana shu o'sha texnikamga deyapti, ishini osonlashtiruvchi dasturiy mahsulotlarni yaratib beringlar deyapti. Va o'sha dasturiy mahsulotlarni yaratish jarayonida mana kimdir masofadan turib o'sha korxonadagi qurilmasini boshqarish kerak bo'ladi yoki undan tashqari mana kompyuter orqali desktop application yaratib beringlar, mana shu korxonamdagi mana shu qurilmani qanaqa tartibda ishlashini yoki qanaqa quvvatda mahsulot ishlab chiqaryapti, bir soatda nechta mahsulot ishlab chiqaryapti, shu narsani dinamikalarini общий to'liq qilib beradigan, ya'ni bunday mana ish jarayonini shu uzoqdan turib kuzatib turishimga imkon beradigan dastur mahsulotlarni yaratib beradigan uje talablar O'zbekiston o'zidan chiqayotgani juda ham xursand qilyapti. Bu degani O'zbekistonda o'zi ham turib juda ham kuchli programmistlar bilan birga kuchli dasturlar yaratib, o'sha qurilmalarni boshqarish mumkin bo'ladi. Asosan unda mana shu C# dasturlashtirdi, ya'ni amerda masofadan boshqarish uchun mana .net'da mana juda ham ko'p hozir kompaniyamiz loyihalar olgan, mana shu loyihalarni hozir mana shogirdlarimiz bilan, hamkorlarimiz bilan birgalikda qilyapmiz. Endi bu degani mana hozir qanaqadir Xitoydan qurilma keldi, uni programmasini ham sotib olish bu juda ham yaxshi ish emas, chunki o'zbek dasturchilarini hozir endilikda qo'ldan keladi bu ishlar. Shu sababdan mana birinchi navbatda mana zamon rivojlanayotgan ekan, bu ham dasturlashni ham texnik jarayonlarni o'rganib ketish kerak bo'ladi. Sizlarga ham shu maslahat shundan iboratki, dasturlashni o'rganish jarayonida mana shu texnika yo'nalishlarini ham, ya'ni dasturni texnika qo'llash yo'nalishlarini ham o'rganib ketish darsini maslahat beraman, chunki hozir zamon talabi mana shu yerda kelajakda barcha narsalar texnikaga taalluqli va texnika bilan bog'liq bo'ladi. Chunki hozir man to'g'risi aytadigan bo'lsam, hozir uyimga kirishim bilan даже pultni ham olib, pultni yoki choy ichishim yoki boshqa narsa
odam zo'r yalqov bo'lib ketyapti, haddan tashqari daraja ovqatni ham dastur qildiryapti, boshqaryapti. Qancha ko'p harakat qilsa, o'shuncha ideya kelaveradi, yalqovlarga ko'proq ideya keladi deyishadi. O'sha narsa ishlarni osonlashtirish uchun. Bu degani shu innovatsiya yaratish kerak bo'ladi. Bu degani innovatsiya texnikaga, ya'ni sizni dasturingiz baribir o'sha choydanlar kelishi uchun yoki qanaqadir ishni bajarib berish uchun o'sha texnikaga sizni dasturiy mahsulotingiz, ya'ni kuchli algoritm jihatdan ishlayotgan kuchli dasturiy ta'minotingiz kerak bo'ladi o'sha texnikani boshqarish uchun. Degani mana shu dasturiy mahsulotni yaratayotgan vaqtingizda bilaylik, bu kelajakda baribir texnika ma'lumot va texnikaga ko'proq qaratamiz. Bizning markazimizda mana shu dasturiy ta'minotni o'sha texnikaga, ya'ni injineringga qo'llash va bu yo'nalish bo'yicha jahondagi eng yirik davlatlar bilan Koreya, Yaponiya, Xitoy va Germaniya davlatlari bilan hamkorligimiz bor. Yaqinda Amerikada Kaliforniyada ish olganimizda o'sha ishni Xudo xohlasa topshirsak, bizlar bizani mana shu beshta xodimimizni jalb qilish maqsadida o'sha ish, ya'ni shu texnikaga dasturiy ta'minotni boshqarish maqsadida chaqirishyapti. Ya'ni o'sha bir marta bergan ishimiz, ya'ni yoqqaniki ikkinchi marta yana bitta ish bergan, o'sha agar topshirilganimizdan keyin Xudo xohlasa mana shu korxonani o'ziga borib boshqa qurilmalarni ham dasturlab o'zimiz kelishimiz mumkin bo'ladi. Bu degani imkoniyat juda yuqori. Inson nafas olyaptimi? Demak, tirik ekan. Tirik ekanmi? Demak, bu qanaqa soha bo'lishidan qat'iy nazar o'rganish kerak. Hech qachon to'xtamaslik kerak. Hamingizga rahmat. Ana zarfaga ketdi. Juda xursand bo'ldim. Endi bolalar o'quv kurslari haqida so'rashyapti. Ikki xil kursimiz bor, ikki xil kursimiz bordi. Endi .NET uzda o'qiyman degan bolalar, ya'ni .NET uz bilasizlar, Robotics Lab'da doirasi proyekti, ikkinchi katta, ya'ni platformasi deb aytishim mumkin. Ya'ni birinchisi RoboContest bilasizlar, algoritm bo'yicha O'zbekistonda birinchi o'rinda turadigan platforma. Algoritm bo'yicha ham algoritm kuchaytiraman degan bolalar bo'lsa, shu bo'yicha ham eng kuchli domlalar bizda hammasi. Hojiyev Sunnat, yana kimdirlar bor. Sunnat degan o'zi bizda eng kattasi. Shularda o'rgansanglar bo'ladi bemalol. Endi .NET masalasiga keladigan bo'lsak, mavzu masalasiga keladigan bo'lsak, Xudo xohlasa biz maqsad qildik. Biz maqsad qildik-da. Hamma shogirdlarni, hamma shu .NET'ni o'qigan community'da bo'ladi, kursda o'qigan bo'ladi. Chet eldagi har xil gigant kompaniyalarga, xususiy firmalarga ishga olib kirish jarayonini qildik. Ya'ni hammasiga, ya'ni masofaviy ishlarga olib kirishga, job intervyuga tayyorlashga, shuni planni ishlab chiqdik. Mana hozir qonnamir o'zi ham kirdi. Shuna asosida Xudo xohlasa, mana Muhammad Yusuflar, qanaqadir bizni fikrlash doiramiz bir xilligi uchun o'sha mana nimamiz sekin-sekin natijalarga erishyapti bolalar. 2-3tasi yana hozir ograniching turibdi, nima intervyu topshirishgan bolalar. Ya'ni biz Xudo xohlasa sizlarga nima bera olamiz bu narsadan keyin? Agar onlayn yig'ila olsanglar, onlayn .NET uzda o'qiyman desanglar, .NET uzda bir nechta mentorlarimiz bor. Masalan, o'nlab mentorlarimiz bor. Bularda ro'yxatdan o'tganlarni, hammasiga yo'naltirib beramiz. O'zim bor, Xonnamir, Abdulaziz, yana Shohroq aka, xullas hammasi yo'naltirib beramiz deb va shularda o'qiysizlar. Qancha vaqt davomida? Maksimum 7 oy bo'ladi maksimum. Onlayn dars o'qiysizlar, o'qigandan keyin Xudo xolasa ya'ni bizning mentorlarimiz ingliz tiliga ham e'tibor beradi, ya'ni ingliz tilida bunaqa maslahatlar beradi. Xullas ingliz tilini ham kuchaytirib, chet tili bilan parallel olib ketiladi. Olib ketilgandan keyin birga kurs oxirida CV tayyorlab, bizda sertifikat yo'q. Sertifikat yo'q, chunki sertifikat kapega narsa, sertifikat. Shuning uchun O'zbekistonda. Xullas bizda CV tayyorlanadi birga, birgalikda CV tayyorlab, chiroyli qilib, birga kompaniyaga tashlanadi bu narsa, tashlanib va Xudo xolasa shu ishga kirgunizcha siz tinch qo'ymaymiz Xudo xolasa. Shu bizga ham rezultat kerak bu narsani branding qilish uchun, brendini ko'tarish uchun. Yaqinda yana bitta nima deydi? Yangilik, Xudo xolasa, mana Muhammad ham yordam beraman deyapti. O'sha .NET uzda dokumentatsiya kitobini realni katta qadoda nimasi yuzasi qattiq bo'ladigan kitob bo'ladi-yu, maza qilib o'qiydigan. Realni kitobga ana qilib, ya'ni sotuvga chiqarmoqchimiz. Asaxiydan, Xudo xolasa, Asaxiy bilan shartnoma qilamiz yoki o'zimizni kitob magazinlar bor.
onlayn borlariki muhasiblarga shular orqali ham sotilsanglar bo'ladi bemalol xudo xolasa. Shuni chiqarish planidamiz. Masalan, kirib bemalol maslahatingizlar bersanglar bo'ladi. Maslahatingizlar bersanglar bizda after skilliga unaqa da'vogarlik yo'q. Qaysi mavzuni yozsangiz ham o'sha mavzuda sizning ism familiyangiz turadi. Ya'ni hatto o'sha Nodirbek Abdullaqadov bo'ladimi yoki Jasurbek Hasanboy bo'ladimi, o'zining ism familiyasi bilan turibdi. Ya'ni bizdan nimadir qolish kerak, to'g'rimi? Nimadir qolish kerak. Kerak bo'lsa, masalan, sizni brendingizga bu foyda. Qanchalik odam ko'p o'qigan sari sizning brendingizga foyda. Masalan, men misol keltiraman. Xonnamirni juda ko'p dokumentatsiyalarda nima qilganda yozgan Xonnamir o'zi. Xonnamir Abduhoshimov deb yozsanglar, Xonnamir Abduhoshimov deb yozsanglar, mana .net uzdan chiqyapti. O'zgaruvchilar, starter, tushunyapsizmi? Ya'ni sizning qilgan ishlaringiz, yozgan kitobingizdan nimadir qolgan bo'lsa, mana shunasi chiqyapti. Ya'ni bizda nima qoladi? Mana shu bergan yordamimiz, endi nima deysiz, foydasi bor-da, masalan, dokumentatsiya yozadigan hali bo'sh mavzular ko'p. Bemalol kirib biladiganlar yozsa yoki bilmasa ham o'rganib turib yozsa, buda foyda. Aytaylik, men if mavzusini kimgadir o'rgatdim-da, o'sha if mavzusini masalan, umrini oxirigacha o'sha ifdan foydalansa, if operatordan foydalansa, ya'ni shu orqali non topgandan keyin o'sha savobi sizga ham tegib turadi-da. Ya'ni bilasizlar, eng ko'p o'rgatiladigan, ishlatiladigan operator ifdi. Masalan, men iloj borsa yangi kelgan odamga ifni o'rgatib qo'yishga harakat qilaman. Xuddi haligi Fotiha surasi bilasizlar, eng ko'p ishlatiladigan suralar-da. Mana Fotiha surasini birodan birinchi o'zing bolangga o'zing o'rgatib qo'y deydi-da. Chunki o'sha har kuni 40 marta kerak bo'lsa, masalan, ishlatadi-da. Har namoz boshida, harakat boshida. Mana shunasida nima deydi? Umrini oxirigacha mashinaga ajr yozilib turadi-da. Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Nimadir qolsa, xudo xolasa, bizdan, hammamizda shu foyda degan bir foyda qoladi degan umiddaman. Bundan keyin mana videolar, master klasslar chiqaramiz. Oramizdan kuchli bolalar. Uni biz tashqarida, yetdan-yetdan emas, mana shu community bolalarida chiqarib, bitta-bitta master klass qilib, mavzu tanlanib, ko'rsatilib, qolganlarga ulashiladi, xudo xolasa. Hammasi bular bepul. Ya'ni ularga qiziqtirish va chuqur mavzular o'rgatish. Endi biz nima deydi? Aytaylik, hamma bu yerda ishlaydigan borlar, ya'ni ishlaydigan, masalan, tutorial qilgani ozroq vaqt masalasi qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun bolalarga aytamanda, bolalar shunga yordam beraylik, masalan, qilaylikda. Tutorialga kelsak, ya'ni darslar ketma-ketlik, birinchi dars, ikkinchi dars qilib, noldan o'rgatadigan narsaga hozirchalik, masalan, uni biz bezplatni qilolmadik bu narsani, chunki bu narsaga vaqt ajratishlik uchun bu yoqdagi qaysi ishdan voz kechish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu narsani kiritdik-da, borlar bemalol, masalan, to'lovni bunchalik baland qilmaymiz, lekin qadrini ham tushirmaymiz. Kirib o'qisanglar bo'ladi. Bu tarafda master klasslar hammasi bepul bo'ladi, xudo xolasa. Chunki bunga hech qancha vaqt ketmaydi, undan borlar yordam berishadi. Bemalol savolinglar bo'lsa, bersanglar bo'ladi. Endi to'lov masalalarini to'g'risi hali belgilanmadi. Chunki unaqa maqsad bizda pul olish yoki nimadir bo'lmaganda, biz masalan rivojlantirish bo'lgan, tushunyapsizmi? Ya'ni bizga qo'shilish uchun rivojlantiring. Masalasi bo'lgan. Endi bu narsani planni qilmadik hali. Xudo xolasa saytga registratsiya bo'lim qo'shamiz darslarga, mentor tanlanadi, mentor tanlanib, o'sha registratsiya qilinadi. Qilingandan keyin o'sha darslarni olib borsanglar bo'ladi. Narxni ham endi belgilaymiz talabga qarab. Ya'ni guruhlarda pol qilinadi. Shunga qarab turib qaysi mavzular bo'yicha master klass qilinadi. Polinga qarab turib nima qilamiz? Kelishiladi bu narsa. Xudo xolasa Telegramda guruhlar bor. Telegramda guruhlarning nomini .net community emas. Sho'roq adashib qotdi. uz.net. Bundan foydalanmaysan deydi. uz.net degan uz.net, ha, tashab qo'y. Bu gruppa oxiridagi chat emas, prosta uz.net deb yozsanglar, anaqani beradi, kanalni beradi. Unaqa to'lovda xudo xolasa nima emas. Qiyinchilik yo'q, bemalol o'qisanglar bo'ladi. Xudo xolasa aytayapman, noldan, ya'ni zerodan herogacha degan narsa bor. Xullas, o'zimiz ishga olib kelishga, o'zimiz bilan tortib ketishga harakat qilamiz. Tushunyapsizmi? O'zimiz bilan tortib ketishga. Bu yerda aytayapman, har xil natijaga erishgan bolalar hammasi. Hammamiz, masalan, nimadirga erishganmiz, nimadirgadir erishish mobaynida do'stlar orttirganmizda, ular ham nimadirlargadir erishgan, o'sha narsalarni bolalarni yig'ib, sizlarga, masalan, uravini baland bo'lgan bolalarni, masalan, tanishtirib, bir-biringizga, masalan, aloqa qildirishga harakat qilyapmiz. Gruppada hammasi bor, xudo xolasa.
o'sha sariq devlar bilan anaqa qilib onlayn kurslarni ham yerga qo'yamiz xudo xolasa. Nu o'zingizlarda birinchi o'tirib, har bitta bo'lgan narsa YouTube'ga qo'yiladi. Bu nimamiz ham kimlardir ko'rmagan bo'lsa va bu mitingimizni kimgadir maslahat bermoqchi bo'lsangiz, ya'ni nimadir foyda gap olgan bo'lsangiz, kimgadir rekomend qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha narsani YouTube linkini berishingiz mumkin. Xudo xolasa maksimum 2 kunda YouTube'ga qo'yiladi, mediachilarga aytamiz. Xudo xolasa bu loyihaga dizayner, mediachi hammasi yollangan. Bundan keyin sizlarni supportinglar bilan, ya'ni sizlarni yordamingizlar bilan uni ko'taramiz. Shunaqa qilsa yaxshi bo'lardi, chunki O'zbekistonda bizi raqamimiz yo'q, konkurentimiz yo'q. Nima deydi? Yagona hozir biz dotnet bo'yicha anaqaga nima deydi, community'da ushlab turgan insonmiz. Tushunyapsizlar? Sizlarni yordamingizlar bilan, sizlarni yordamingizlar bilan. Bu yerda hech kim emas, masalan, bu dotnet buniki degan narsa yo'q-da. Bu yerda o'sha o'qituvchilar bor. Kim dokumentatsiya yozishga yordam bergan bo'lsa, meniki deyiladi. Tushunyapsizlar? Bu xalqniki. Ya'ni o'sha yordam bergan hamma odamlar, ya'ni o'zlarini nimadir qoldirmoqchi bo'lgan insonlar dotnetsiz. To'liq kurs masalalarini xudo xolasa grupada e'lon qilamiz, mentorlar bilan kelishib. Shunaqa. Xonnamir, bolalarga gaping bormi sen? Texnikiy savollar bo'lsa grupada bemalol beraverasizlar. Yana savollaringiz bo'lsa beringlar. Xonnamir, o'zing gaping bor. Menda ham deyarli tugadi, ustozlarimiz barchasini tushuntirib qo'yish degan umiddaman. Chiroyli suhbat bo'ldi, adashmasam. Mana bemalol Xonnamir aytdi, mana o'zimiz dotnet bo'yicha hozir Webamga ishga kirgan, nima jarayon kechgan, nima o'sha intervyuda nimalar so'ralgan, kelgan feedback, nimalar plus minus bo'lgan, главный nimalar tushgan, mana shu narsalardan so'rab va o'sha narsaga borish uchun bitta roadmap olsanglar bo'ladi bemalol. Mashinasiga borib, o'qib, o'rganib, bemalol ishga kirib ketsanglar bo'ladi. Menimcha, unaqa nima emas, yomon emas oylik ham. Xonnamir masalan, o'qidi, masalan, dotnetda o'qib, men taniyman bu bolani, anchadan beri o'zimiz jiyanim bo'ladi. To'g'riroq uni jiyanim ham, mendan kichkina bo'lsa ham. O'sha kontrakt shartnoma tuzdi, Xonnamir aytaman, prosta mana shu bolani aytib beryapman. Intervyu topshirdi, ya'ni men topshirdim. Kira olmadim, tushunyapsizlar? Men kira olmadim. Nimaga sabab? Chunki ingliz tilim past bo'lgan. Ingliz tili bo'lmasa, hamma narsa bir tin ekan bolalar, bitta gap. Ingliz tili bo'lmasa, men 11 ta intervyudan yiqildim. Xohlasanglar yozmay qo'yganman bu narsani. Qaysilardan 2-3 martadan yiqildim. Xullas 11 tadan yiqildim. Ingliz tilini deb, tilni debdi, tushunyapsizlar? Yoki rus tilinglar bo'lsa, rus tilini ko'taringlar. Xullas o'sha til bo'lmasa bo'lmaydigan, o'tali ota-ona duosi bo'lmasa bu yo'q, kafega deydi-yu. Muhammad Ali Shohbulut gapi bor. Ikki dunyoda ikki xil odam mehnat qilish shart emas edi. Biri ota-onasining duosini olganlar, birisi olmaganlar dedi. Chunki duosini olmaganlar nima harakat qilsa ham hech narsa bo'lmaydi. Duosini olganlar sal qo'lini tegib, uch tegib qo'ysa ham ishga o'xshab keta oladi-da. Tushunyapsizmi? Shunaqa narsa, shunga o'xshagan narsa ekan. Ingliz tili bo'lmasa kafeka ekan. Chunki o'zingiz zo'r bundan keyin rivojlanib, yana ham kuchayib, globalga chiqishingiz uchun siz chet elda kompaniyalarda ishlashingiz kerak bo'ladi, ozgina tajriba orttirib. Ingliz tili bilan rivojlanish zo'r bo'ladi. Shuning uchun maslahat beryapmiz chetdi intervyularga tayyorlashga, o'zbekligiga emas, chetdi intervyularga tayyorlashga kattaroq kompaniyalarga. Bilasizlar, EPAM haqida ma'lumot bermayapmiz. EPAM mana shu katta gigant kompaniyalarga servislar beradi har xil. Apple ga ham, Mercedes ga ham kontaktlar bor, to'g'ri. Google ga ham, mana Google Analytics joyini, Google Analytics joyini EPAM qilib bergan, Google da o'zi emas. Bular shunaqa ko'p rezultatlari bor-da. Hozir mana .net bo'yicha va JS bo'yicha, JavaScript bo'yicha nimalarni vakansiyalar e'lon qilgan, Polni IT Park bilan birgalikda o'zi ham e'lon qilgan. Bemalol hujjat anaqa topshirsa bo'ladi. Va o'sha tayyorlar bo'lsa, maslahat olsanglar bo'ladi, nima qilish kerak? Ya'ni bilganlar ham o'ta olmay qolyapti-da, tushunyapsizmi? Sal maslahat olsanglar. Xohlasanglar o'rganib turib topshirsanglar bo'ladi. Boshlanishiga Xonnamir xudo xohlasa mana kirdi. Hozir mana 700 dollar oyligiga keldi-da, kirdi-da, junior positionda 700 dollarga kiryapti. Keldi Toshkentga, o'zi anjonlik bola bu. Shartnomani qildi. Shartnoma qilib, kontrakt shartnoma qildi-da, ular o'zlari noutbuk berdi bizga, ya'ni ishlashing uchun noutbuking bormi? Bor desa ham, parametrlar to'g'ri kelmayapti desa ham, beryapti. Noutbuk berdi, kirib ishini qilyapti. Komplekt naushniklari bilan hamma narsasini berdi. Tushunyapsiz? Haligi hamma narsani qilsa bo'ladi, remote uyda o'tirib bir ishlagan yetmaydi. Maza qilasizlar. Shunaqa bir ishlarga bemalol kirsanglar bo'ladi. Excel bor mana, Signal bor, yana
juda ham ko'p bunaqa person hunter bor, to'g'rimi? Har xil ishlaydigan nimalar bor-da, ishxonalar bor. Bemalol anaqasilar bo'ladi. Prosta maslahat berganim, .net tug'donisi O'zbekistonda hali u bo'lib ketmadi-da. O'sha o'qimoqchimiz hozir, chunki Amerikada juda ham zo'r u, juda katta to'lashadi bunga. Mas bo'yicha ketsanglar yaxshiroq bo'lardi deb o'ylayman o'sha kirganlar. Maslahat beraman prosta. Shunaqa gaplar. Menda gap qolmadi. Xondamir, o'zingda gap bormi? O'zi vaqtdan bo'lib qoldi. Kimda savol bor? Bemalol zurukni yoqib, ana qilib savol bersanglar bo'ladi. Bu yerda o'quvchilarimiz ham bor ekan. Chatda ham nimadirlar ha, yozibsizlar, u javob ber. Mana bu yerda o'zi o'quvchilarimiz ham bor, guruhda ham bor. So'rab, masalan, mentorlar kim? Kimimiz u otib ketmoqchi bo'lsa, boshqa narsa ham bemalol so'rasanglar bo'ladi. Juda ko'p o'quvchilarimiz bor. Shu haqida so'ranglar, o'rganinglar. Shunaqa. Kamchiga qo'shilinglar. Xondamir, gaping bor? Yo'q, hozir 1,5 soat davomida suhbatimiz davom etibdi. Endi sekin bu narsani tugatsak ham bo'lardi. Agarda boshqa odamlarda savollar bo'lsa, bu yerda ustozlarimiz turibdi yoki bo'lmasam o'sha qo'lidan kelgancha harakat qilamiz javob berishga. Kimdadir savol bo'lsa, zukni ochib bemalol so'rashinglar mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz-a? Rahmat. Python ham darslik bo'ladimi? Python bo'yicha bizi planimizda yo'q, chunki .netga asoslangan bizi community'miz. Python .net ham xafa bo'lmang. Haliga bizi community. Pythonni juda ham yomon ko'radi, to'g'risi. Haliga hozir ko'rsam, ma'lum. Hozir demonstratsiya ko'ryapti menda. Ha, ko'rinyapti. Hozir mana biz anaqa sarsa prikollar ham hazil vaqtini qilib qo'yamiz-da. Shunda masalan boshladik, prikollar tashlab turamiz. Mana bu yerda shu .netda ishlab yurib PHP-ga o'tgan bola debdi, buni tashlaganmiz. Gift-da endi bizni endi community boshqacharoq-da. Masalan PHP, Python-lar sal sintaks osonlik qilgani uchun mana .net jamlar qiyinroq-da. Qiyinroq bo'lgani uchun sal haligi nimaroq-da, baribir o'rganish qiyinroq, juda oddiyroq bo'lib qoladi. .net ishlab yurgan bola PHP-ga o'tgan holatini qarang. Bemalol yurtdi-da. Ana holat mana masalan Python ishlab .netga qadam qo'ygan developer turishi degan narsa mana shuni o'zidan sezsiz bo'ladi. Sizlarga sizga ochig'ini aytdim. Bizda iloji boricha community'da Python haqida kamroq gapiring. Hali unchalik gap nima deydi? Gapiring kemadi. Chalg'imaylar bol. Chalg'itmaylar bolar. Hozirchapda qaysi til bo'lsa ham, nima deydi? Qaysi til bo'lsa ham zo'r bo'linglar. Bu yerda yomonlashmas. Bu yerda Pythonni yomonlagan emas, .net maqtagani kelganmiz. Tushunyapsizmi? Chunki .net inson baribir nima o'qisa, shunga qarab turib miyasi moslashib qoladi-da. Haligi .net manaqa Java o'qib yurgan odam bor, sintaks qiyinlashib, haligi umuman bir boshqacha miya shunga qarab moslashadi. Nu masalan, Python yoki PHP bular sal nima deydi? Sintaks boshqacharoq-da yoki oddiyroq masalan o'rganib ketadigan tezroq. Ko'p odamlar men xarakterini bilaman-da, realni narsa bu xarakter masalan .net o'rgangan odam anaqani uncha yoqtirmaydi. Yo, nima bo'lmasa PHPchilar yoki Pythonchilar sal .netga kirish ozgina qiyinroq bo'lib qoladi undan bunga o'tgandan ko'ra. Shunaqaroq. Endi bu haqida men Python mutaxassis emasman-da. Endi biz ham Pythonda yozib yurganmiz, hozir ham foydalanib turaman, ozmas. Lekin mutaxassis bo'lmaganim uchun Pythondan maslahat bera olmayman. Endi bizda iloji boricha .netdan so'rasangiz zo'r bo'lardi, xursand bo'lardi. Ha, lekin Python uchun sariq deb. Ha, Xondamir o'zi jangga kirib chiqqan. Xondamir gapir, sen haligi jahiliyat paytingdan gapirib ber. Ya, endi qaysidir dasturlash tilini yomonlash baribir yaxshi narsa emas. Hamma dasturlash tili o'z o'rnida kerak. Mening fikrimcha, hamma dasturlash tilini o'zining vazifasi bor. Misol uchun Pythonda ham o'zining sohalari bor. O'sha sohalarda qo'llasa, ancha foydali hisoblanadi. Misol uchun dasturchi uchun aynan bitta dasturlash tili muammo bo'lmaydi, chunki bitta dasturlash tilini
o'rgangandan keyin boshqa dasturlash tiliga o'tish bunchalik muammo narsa emas. Albatta, dasturlash tili to'g'risida emas, qanaqadir muammolarni yechish to'g'risida o'ylash dasturchining asosiy vazifasi hisoblanadi, meni nazarimda. Chunki bu dasturlash tili yoki bo'lmasa framework yoki bo'lmasa shunaqa bizga kerakli bo'lgan qurol narsalar faqatgina biz uchun qurol xolos. Qanaqadir aynan bitta muammoni yechishda qo'llaymiz. Misol uchun men o'zim Pythonda oldin shug'ullanganman, ya'ni .NET bilan birga Pythonni olib ketdim, chunki qanaqadir menga Python bilan ishlash ozgina yaxshi deb tuyulardi, lekin baribir .NETda ko'proq ishlaganim uchun .NETda oldindan o'rganganim uchun o'sha oldinroq ham Muhammad Yusuf o'zi aytib ketdi, bitta dasturlash tilini ushlab o'sha dasturlash tili ustida mukammal izlanish olib borish albatta yaxshi narsa. Shuning uchun men ham .NET texnologiyasini tanlab shunda faoliyatimni yana ham rivojlantirishga harakat qilib kelyapman hozir ham, lekin o'sha kirib ko'rganman. Ну yaxshi texnologiyalar ham, lekin misol uchun agarda Pythonni o'rganishga qiziqadiganlar bo'lsa, hozir kunda Python community-lari ham bor O'zbekistonda. Kirib bemalol Python uz yoki bo'lmasam hozirgi kunda o'sha Anvar Narzullayev ham o'zini blogi ostida turli xil Python dasturlash tiliga oid yoki bo'lmasam Django dasturlash nimasiga, dasturlash frameworkiga oid bo'lgan o'zini darslarini, maqolalarini berib boryapti. Kirib bemalol kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Gap yo'q xonlar. Albatta hazırlasdim. O'zim baribir hamma 10 dan ortiq tillarga kirib chiqqanman, Muhammadovlar ham biladi. Prosta haligi sarsal borlar rasmiy deb turaman ba'zi-ba'zida. Apomela zo'r, hammasi zo'r. O'zim ham mana Laravelda ishlab chiqqanman PHP'da, to'g'risida .NET'ga duxum yetmasdan turib, ya'ni .NET backendini to'g'risi qiylanganman boshqa. Через Laravel kelganman-da. Shunaqa-da, masalan, bu til bitta ustozim aytardi, Nuriddin Qamardinov, o'sha bu tanishadi bolalar. O'sha sahiy qilgan bola deyman. O'sha aytadi til bu tool deydi-da. Til bu tool. Tool degani ingliz tilini bilasizlar, qurol degan. Shunchaki xonda bilan aytib yozman. Til bu shunchaki qurol. Ya'ni bu rus tilida gapirasizmi, ingliz tilida gapirasizmi, tushunyapsizmi? Kompyuter bo'laveradi, любой til. Просто bu yerda insonni faqat dil degan narsa bo'ladi-yu, masalan, nima deydi? Sal dunyo qarasiz. O'sha kimgadir Python sintaksisi yoqadi. Kimgadir PHP sintaksisi yoqadi. Kimgadir haligi bitta gap bor o'zi, romantikaga oydir. Kimgadir bu narsa, kimgadir bunaqa. Kimgadir xullas .NETni masalan sintaksisi yoqadi. Shunaqaroq. Shunaqa narsa bor, lekin hammasi bir-biridan zo'r ishlayman desanglar, agar bittasi zo'r bo'lganda o'sha bittasi qolardi. Qaysidir dasturlashni qaysidir joy ustun bo'lganligi uchun hammasi zo'r turibdi-da hozir. Ya'ni hammasi foydalanishdi, bo'lmasa bittasi qolgan bo'lar. Ya'ni bu realni bittasi bor. Shunaqa gaplar. Kamerangizni ichi ko'taring. A, menmi? Bo'ldi. Endi bu yog'ida xudo xolasa har kuni kichkina guruhlarda voice anaqalar ham ishtiriladi, meetinglar. Ну, 4-5 kunda bir nimada, bir haftada bir maksimum katta-katta master-klasslar bo'ladi. Polga qarab turib albatta xudo xolasa. Kurslar haqida ham e'lon qilamiz. A, bor ekan siz aka. Kapma Max degan. Kimgadir yoqar Lola, kimga Atirgul Shaydosi. Ba'zi gap kelmaydi. Kimlardir. Kimlardir atiring. Ha, shunaqaroqda. Aka o'zi bizdan ekan aka. Ana qila olasiz. Savol bormi yana? Kimdir mikrofonni ochib bemalol gapiraveringlar. Assalomu alaykum. Savolim bor edi. Alaykum assalom. .NET'ni umuman O'zbekistonda kelajakda qanaqa bo'ladi, o'rni, ahamiyati butun dunyoda. Birinchi savolim. Ikkinchi savolim o'zimda tezroq amaliyotga kirishga tezroq amaliyot qilib nima real proyektlarda nimalarda ishlab tezroq ishlamoqchiman. Shuning uchun o'zim asli backendga qiziqaman, lekin kimnadir eshitganim, agar tezroq amaliyotga kirishmoqchi bo'lsang, birinchi frontendni o'rganib, kirib olib, keyin backendni o'rgansang bo'ladi degan. Shunga nima deysiz o'zingizning fikringizni, tajribangiz, shuncha yillik tajribangizdan kelib chiqib. Xo'p, qarim, men savol javobersa bo'ladimi? Ha, nima? Sohib o'zingiz maylimi? Demak, qarang. Men shu paytgacha taxmin qilyapman, shu paytgacha taxmin qilaman ham, taxmin qilishni xohlasangiz
То есть кайсы йилда, кайсы дастурлаш тили прям трендди бўлади, кайсы бир асаб туради, кайсы бири прям актуалли бўлади деди. 2020-йилда ман тахмин қилганим, шу 2021-йилда Golang, Rust и TypeScript прям тренд кўтарад, чунки TypeScript тренд кўтариши DNL'ning yangi chiqqan DNL'ning dijogidan bog'liq bo'ladi. Golang esa patochkadan, Rust esa C++ o'rniga kelishidan. Otak. Endi 2021-yildan turib taxminim hozirgi, prem hozir kelib chiqib prem summary'dan. 2020-yilda nima trend bo'lishi mumkin? Rust trend bo'ladi. Ya'ni aktualligicha qoladi, chunki hozir Rust uje katta-katta kompaniya gigantlar o'tiryapti. Xuddi men aytganimda 2020-yilda то есть NASA, Google дозы, Face, ждем куп компаний уже там растёшь по шляпте. Масалан, Golang, да, оз, хамы курген дастручан, Golang дозы яп, 2021 елда, чунки Golang реально поточка скучайтарады, апдейт келді, ва, мана, оза, ершилген ютухдай, мана, кете аптыхады. 2022 елда, яна, Vlang, Vlang hozir trendga chiqishi mumkin. Vlang hozir Google'dan ko'rsating, vlang.io. Vlang maqsadi xuddi shu Flutter va .NET'ga o'xshab, xuddi .NET kak alternativa, faqat Vlang bilan .NET'ning orasidagi farqi nimada? Vlang bu vaqtinchalik, to есть bir trendga chiqadi, ko'tariladi, bir yo'qolib ketadi. .NET esa o'zining pozitsiyasini stabil holda ushlab turadi. Endi yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Nimaga men .NET'ni trendga qo'shmayapman? İki xil, mesela dasturlash tilləri var. Bittasi trend, ikincisi esa stabil. Trendga chiqargan dasturlash tilləri bu xuddi mesela aytaylik, Python yoki aytganda Golang o'xshab bir trendga ko'tariladi, prem mashhur bo'ladi, hamma ishlatadi. Vaqt o'tgandan keyin boshqa mashhur dasturlash tillar keladi, o'rnini egallab oladi. To'g'ri, bu vaqtinchalik. Yana ikkinchi xil, mesela kategoriya ham bor mana, stabil bularga nima kiradi? Aslında dedik C++, C# kiradi, Java, shu o'xshagan dasturlash tillari, to есть bular nima? O'zining masalan aytaylik, reytingini stabil holatda ushlab turadi va uni yana bitta plus taraf nimada? U dasturlash tillari deymiz yoki o'sha toolkitlarni mashhur bo'lishi o'zi community'ni o'zidan bog'liq bo'ladi bu narsa. O'sishi. Masalan aytaylik, mana .NET to'xtavstorim, mana masalan .NET O'zbekiston community'si. Agar .NET o'z community'si yaxshi rivojlansa O'zbekistonda, men taxminim bo'yicha, agar yaxshi rivojlantirsa, prezident Muhammad Karim va Xondamir mashhur kelar, prezident staratsiya qilsa, 2022-yilda vot O'zbekiston miqyosida .NET keng ko'lamda ishlatilishi mumkin. Aytaypak, odamlar o'zidan bog'liq narsa. Вот Python masalasiga kelamiz. Kimlarda so'rovdi, to'g'rimi? Kim so'rovdi Python'ni? Masi bola Python-cha so'zga yetirdi. Men Python'ni o'zini rivojlantirgan odam sifatida aytaman. Python'ni men kontributsiya qilganman Python'da 2015-yilda Python 3-chi versiyasiga asinxron bibliotekani yozgan odamman va Python rivojlantirgan odam sifatida aytaman. Python yaqin orada kelajakda bo'ladi. То есть uni o'rganishdan o'zi ana foyda yo'q. Nimaga imana? Chunki to'g'ri endi oson sintaksi anaqa keng ko'lamda ishlatiladi. Bu trend просто Python bu trend yozib turgan. То есть trendda chiqib turgan hozir dasturlash tili. U keyinchalik yuqorib ketadi bo'lishi. Undan ko'ra, masalan aytaymanku, bitta masalan aytirik, odam shunaqa odat qilish kerakda. Dasturchi har doim rivojlanadigan odam hisoblanadi. То есть o'zi ishlashi kerak. Agar dasturchi o'zini masalan aytaylik, востребованности курсында, ya'ni kerakliligini ushlab turish xohlasa, o'sha dasturchi bitta trenddan, to есть trendda turgan dasturlash tilini bilish kerak, bitta stabil kod bilish kerak. I pseudocode bilan umumiy dasturlash anaqasi teoriyasini bilish kerak. Chunki tezroq dasturlash tilini o'rganish uchun umumiy dasturlash teoriyasini bilish shart hisoblanadi. Masalan aytaylik, mana hozir aytishdi, to'g'rimi? Dasturlash tilini oxirgacha olib borish kerak deb. Vot men o'zimni tajribamdan kelib chiqayman. Bitta dasturlash tilini oxirgacha olib borganlardan keyin sizlarda shunaqa odat deymizmi yoki tajriba shakllanadi, shu sizlar deyarli hamma dasturlash tillarini tushunib boshlaysizlar. Hamma mashhurlar bilib, masalan, bir nechta dasturlash tilini o'rgangan odamlar tasdiqlaydi bu gapimni hozir, chunki tajribadan o'tgan narsa-da. Ya'ni bitta dasturlash tilini oxirgacha o'rgansanglar, qolganlarni tushunib boshlaysizlar.
Shundan keyin uje keyin masalan agar bittasi oxiriga yetgandan so'nggina boshqa dasturlarga sakrab-sakrab yurishinglar mumkin, chunki bu oson, birinchidan ikkinchidan tushunarli o'zingizlar uchun, uchinchidan esa qulayroq, masalan aytaylik, o'zingizlarni reytinglar ushlab turishga foydali hisoblanadi. Вот. Yana orqaga qaytadigan bo'lsak, bitta stabilka, bitta trenddagi dasturlarni bilishingiz kerak. Hozir trendni ushlab turgan desanglar, Golang'ni o'rganinglar. İkincisi reklamını yani kabul etmeyle .net organıyla özür için. Evet. What şu mana fikrim. Yani 2022 yılda demek o zaman şahsi demek tahminlerim. Umumi ahır gibi prem. Xulosa fikir koyduğumda. Golang o zaman rating uçup duradıyam. Vlang. Eğer .net xohlamasayla keyin yana .net O'zbekiston miqyosida xohlayman desanglar, chunki community'da o'sish ko'ryapman, demak menda uvenis bor u juda narsa aytishga. Keyin Rust, chunki C++ o'rniga o'zi Rust kelyapti, даже GNU deymiz, o'z Linux'da aloqa distributed ishlaydi, juda ham ko'plab dasturlar o'zi Rust'ga qayta yozishyapti C++dan. Yana nima aytishim mumkin? Ну, deyarli bo'ldi, всё, hozircha. Yana o'zimni kanalimni, veb-sayt blogimni tekshirsanglar, o'sha yerda yil oxirida har doim yozaman o'sha yerda, как xulosa anaqami. Ну, hozircha всё. Gap yo'q. Demak, o'ylaymanki, savolingizga javob berdim. Zo'r gap yo'q. Sohibimning kutilmagan narsa bo'ldi. Meni eshitinglar bo'ldi. Meni ustozim Pythonni yaratuvchilar qatorida ekan. Python 3 yozgan bolalardan bittasi biz ustozlar bo'lar ekan mana. Sohib Genematov. Rahmat Sohibroq. Nima? O'zichi .netda hozir O'zbekistonda ancha anaqasi boshlanib qoldi, sezgan bo'lsangiz, mana .netda bolalar bilishadi, uje O'zbekistonga kirib kelyapti, ko'p narodan kirib kelishyapti. Tushunyapsizmi? Hali oldin islom tarqagan paytda islomda hamma joyda tarqatib boshlagan, shunda .net uje O'zbekistonga kirib keldi. Masalan, sizlar ko'rishingiz mumkin-da, .net.microsoft.com ichida o'zi realni ko'rsatib qo'ygan narsani. Ya'ni nima bu .net, nima ichida nimalar bor, qaysi languagelar bor, yana nimalar bor? Masalan, contributorlar va hokazo. Masalan, mana backend haqida hozir ma'lumot bergan, berdi o'zida. Berganda mana bu yerda nimalar bajarish mumkin? ASP.net nima? Keyin fast and scalable degan joyni ko'rsanglar bo'ladi. Mana shu joyni ko'rsatib qo'ygan. Java, Servlet, Node.js va .netni shu narsaga chidamliligini ko'rsatib qo'ygan-da. Ko'rsatgan. Endi bu solishtirish emas, faqat TCM Power degan anaqa benchmarkda bu 20-chi test bo'yicha anaqa ekan, rezultat ekan. Mana 2.17 Java Servlet beryapti, Node.js 0.66 beryapti, 7.1 .net beryapti. Ya'ni aytaman, nima soxta o'zi ham aytadi, o'tgan safar ham aytgan, o'sha masalan .netda keyinroq narsalar qilinadi. Keyinroq narsalar qilinadi. Masalan, mayda-chuyda narsalar .netdimda ko'tarishga o'sha anaqaroq deydi-da, tushunyapsizmi? Hamma dasturlashtirishning o'zining o'rni bor-da. Mayda-chuyda narsalar yoki o'rta darajadagi narsalar trendda ko'p bo'lishi mumkin, lekin masalan katta narsalar doim ham qilina olmaydi. Hani Otabek Muhammadzohovning gapi, shoh asarlar doim yaratila olmaydi deydi. Shunaqa gaplar-da. Endi masalan, mana client UI, interactive web UI ko'rsatyapti Blazor'da .netda. Yana masalan nima deyishim mumkin? Xo'p, nima demoqchi edim? Bir narsa demoqchi edim hozir. Xullas, vakansiyalar Uzdev Jobs'dan ko'rsangiz bo'ladi. Telegram kanaliga qarasanglar, o'sha Uzdev Jobs'da borlar vakansiyalar tashlaydi .net bo'yicha. Juda ham ko'payib ketgan hozir. Juda ham ko'payib ketgan. Sohibsiz ham grupaga chatga o'zingizning saytingiz haqida gapirib o'tib ketsangiz hozir, chatga yozib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Bolalar menimcha qiziqish uyg'otdi bu narsa. GitHub akkauntlari bor, kirib bemalol qanaqa proyektlarda qatnashgan bu narsalarni ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Xo'p, demak, bir narsa demoqchi edim. Ha, mana masalan hamma bilgan programmistlar, Pythonchilar biladi masalan. Pythonchilar ham Stack Overflow'ni bilmagan odam bo'lsa kerak. Stack Overflow juda bir programmistlarni haliga bir nima deydi? Qishloqdan kelganlar unchalik tushunmaydi, bu ham qo'yxonaga o'xshagan narsa deydi-yu. Xullas, Stack Overflow bilasizlar, qo'lni programmistlarni chatting joyi, savol-javob, nimadirlar bo'ladigan platforma katta, zo'r narsa lekin. Bir qanaqadir shoh asar desak bo'ladi buni. Mana shu narsa mana .net yozilgan, .net yozilgan. Eng qizig'i Windows serverda turadi. Keyin mana W3 Schools bilasizlar bu narsani. Dell kompaniyasi anaqalari saytlari, Microsoft saytlari ko'pi .net yozilgan. O'zbekistonda ko'p vazirlar mahkamasining ko'p saytlari bor. Keyin nima
UzEx var, judayam keng sayt. UzEx bilasizlar, javob bermagan sohasi yo'qdi. Ruchkadan tortib benzingacha polni hammasi birjadan o'tadi. Birjadan o'tadi-da, ya'ni juda ham katta, ko'p, ya'ni kirdishi qilinadigan sayt. Mana shu saytimiz ham UzEx ham .net yozilgan. .net yozilgan. Ya'ni bu narsa prosta .net imkoniyatlarini ko'rsatish. Ya'ni qaysidir nimani tushirish emas, bu .net tanaqasini ko'rsatish, ko'tarish demoqchiman-da. O'sha soqpa aytganda men bu narsani bilmasdim, lekin sezardim. O'sha stabil bor, nestabil bor-da, ikki xil toifadagi anaqalar. .net, Java-lar bular juda bir-biriga yaqin. .net bilan Java. .net, Java, C++ bilasizlar, ular o'zi oldindan borligi uchun ular doim shu bitta anaqada turadi, xudo xolasa deydi. Masalan, trendga chiqishi, trenddan tushishi degan narsalarni gapirib o'tdi. Bu narsalar rost, qancha bir anaqa qilmanglar. Lekin bitta narsa, bu aytdim, til bu shunchaki qurol-da. Til bu shunchaki qurol, o'sha bitta tilni zo'r, mukammal olib borasiz. O'sha ikkinchi tilga o'tish hech narsa emas. Vobshe oddiy narsa. Bemalol o'tib ketsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Masalan, yangi til sizsa, siz tilingiz nimadir bo'lsa, ikkinchi tilni ishlatsangiz bo'ladi-da. Shuning uchun aytdi, bitta stabil yoningizga olasiz, ikkinchisini yoningizda qanaqadir o'sha trenddagi tilda olsangiz bo'laveradi, bitta stabil yoningizda. Ya'ni bitta Future Dreams degan bitta Pythonus community'si bor bilasizlar. Pythonusda o'sha admini bor, Jasur degan bizning kursdoshimiz. O'sha Pythonusda admini juda ham kuchli Pythonni senior desam bo'ladi bu balani. O'sha lekin u bola yonida Java'ni olib yuradi. Tushunyapsizmi? Java yonida sizda doim bor, Java bor, yonida Python. Ya'ni o'sha Python bo'lsa, bilinglar. Yoniga bitta tilda olish kerak. Chunki men nechta Pythonchini tanisam, yonida bitta Java bor, .net bor. Xullas shunaqa narsa bor. Masalan, JavaScriptchilar bilaman. JavaScriptchilarda ham endi ularga yoniga kerak emas u. Ularning yonida yana bitta til bor-da. Yana bitta 100% yonida bitta til bor. Shunaqa, qo'shimcha bir til olib olsangiz, xudo xolasa anaqa qilmaydi. Bir-biriga yaqinroq narsalardan olsanglar. Suhbatimiz shundan iborat edi. Savollar, assalomu alaykum hammaga. Qotyaptimi? Yo'q, hammaga qotmayapti. Menimcha internetingiz pastroq bo'lsa kerak. Xudo xolasa kechroq kirganlar, bemalol suhbatimiz boshidagi prezentatsiya nimalar haqida gap ketgan, buni bemalol 2 kunda maksimum xudo xolasa YouTube'da ko'rsanglar bo'ladi. Telegram kanalimizga obuna bo'linglar. Telegram kanaliga obuna bo'linglar. Mana shu haqida bemalol yangi qo'yiladigan kurslar va ular narxlari haqida xudo xolasa xabar beramiz. Video ham chiqsa, shuriga qo'yish harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Mehmonlaringizga juda ham katta rahmat. Tashrif buyuruvchilarga ham juda katta rahmat, qo'llab-quvvatlaganlar uchun rahmat aytamiz. Kontaktlarimiz bu kanalda bor, Telegram kanaliga, uz.net kanaliga ulanasizlar. Bu yerda bir kun ichida uje 2 barobar ana oshib ketibdi, odamlar soni oshib ketibdi. Kirib, hissalar qo'shsanglar xursand bo'lardik. Sog' bo'linglar. Rahmat katta. Rahmat katta hammaga. Barchaga rahmat. Xo'p.